Adamlarga külgülü tüylüş müydü? Menge hem külgül. Yani irtakçı degenler boldu. Allahçı degenler boldu. Az birinci Mart'ta gafır etmem bu mağazda. Kuşbayt geçe gafırma gemen. Cüda korkama. Yani hali o aldığım mesela ben sizde operatör ülkemiz bilen gaplaşıp gıybet kısam o bir kişi boladı. Ben bugün içtimai tarmağa çıkıp milyonlagan adamlar da aldı da. Sizi gıybet kılıyıp. Menge bu hukuktu kim geldi? Kadın aldı menge bu hukuktu. Bu erkti. Kayadan geldi bu menge. Kimdi bu öyle yapan uzumdu. Kim müdür hakkıda? Mart bulsam kelemen de siz de aldınız ki. Tüyüde ketişiz bu şart şarait mi yok? Ne madur sabah mı? Aynen. Yok kimdir sabah mı? Nege ben uzumda aklaşım gerek? Şu fikirde kavursun. Siz de genç çakalışım. Men mecbur mecburmas mı? Men nakamas mı? Men sen öyle gen adammas mı? Men bu nakam adam mı? De mecburlaş, mecburiyatım yok. Ruhi ıstıraplar kop bugün. Derecesini bilip çıkıyordu. Aciz, natavan, hiç kim masin bilip çıkıyordu. Hatta sizinki mi yok ki sizinki masbet mahçmaydı. Şöyle siz şunu da et vergen sıkı. Adam vefat etken de mi Özbekistan'da mastım. Adam sal hayacanlansa gapını yok atıp koyat oğlum. Hazır siz etebisi bütün. Bunu hatalıgını siz tam aldıysa hazır mahçı doğru mu? Bir hikaye etken de hikayede min sözde natavru cümle işlettim. Mesela keçirasızı men gözüm bilen kurganım şuna etebim. Erkekler toda toda bulup oturup. Utkan kayıtken ayarlardı, hesap kitabını kıladı yani. Ular hakkıdaki fikirleri bilen. Uyalmazdan burada ailesidir, burada kızdır, burada anasıdır. Oturup alıp, piste çakıp. Bu canını kesmeyiz. Allah azze ve celle bizi eğitim. Kesmeyiz, diken cöllerini hem kesmeyiz. Yani kança indi hatlar geldi. Adamlar hatlar yazardı. Yani hiç havadan alıp yapırmayız. Sizge içtim aytarmalı arkalı. Sizge hiç kattan dakika hükümümsem sizge bana bunge itiraz bu mu gelme? Ben radyoda. Hazır gide faaliyet yürütüşüm mümkün mü? Mümkün mü? Mümkün mü? Menge ruhsat var mıdır? Ruhsat yok mudur? Ne kim de buldu, ne kim de buldu deyken bir hikayeçilikte indi hazır interneti kopayıp kaldı etkeniz de etip ben de küzeterken biz hastalıklar var, kesallik de bilemem yani bu hikaye aynatı uçlarda ondan kim bu ne buldu, bundan kim bu ne buldu bu bir kesalliktir. Topkan plönü içip her günü içip üyge kip hatununu savalab urup hongrap yığlaşma mümkün insan bunu ahır geçe düşünüp yetse içimde bu sevim cahilim çıkarttı ben bunu biraz menga ziyon beradi bo'lmayman. Xalaqit qiladi bo'lmayman. Savobli ishni har kim qilish kerak? Har doim qilish kerak. Asl baraka osh tuzlarini xarid qilib, siz oilangizga baraka olib kirish bilan birga savobli ishga ham sherik bo'lasiz. Bunday imkoniyatni O'zbekistonda birinchi bo'lib asl baraka osh tuzlari taqdim etmoqda. Mahsulotni sotib olsangiz, uning foydasidan 20% siz xarid qilgan viloyatga xayriya uchun sarflanadi. Demak, ham mahsulotga ega bo'lasiz, ham savobga sherik bo'lasiz. Asl baraka osh tuzlarini xarid qiling. Azizlar, hozir biz mana shu Turkiya davlatida biz eng chiroyli bahaybat binolardan biz bu yerga nega tashrif buyurgani aynan shu Ketova jamoasi hikoya rivoyatlari bilan xalqimizni yaxshilikka chorlovchi ajoyib hamkasbimiz jurnalist Abdukarim Mirza bilan suhbat qilishga tashrif buyurganmiz. Birozdan so'ng biz ularni kutib turibmiz. Shamollik, yomg'irli havolar ostida ular bilan ko'rishamiz va albatta sizlar uchun maxsus va albatta yaxshilik yetaklagi uchun chiroyli suhbat qilamiz degan umiddamiz. Birozdan so'ng Abdukarim Mirzayev bilan diydorlashamiz.
faqat boshlovchilik yoki viloyat hukumatlari bilan to'xtalib qolganlar, balki ular Registon TV kanalida ham faoliyat yuritayotgan ekanlar. Aynan rejissyorlik bilan siz kutgan lahzalar bizni diydorlashdi. Assalomu alaykum. Charchamasdan, kayfiyatlaringiz yaxshimi? Charchamasdan. Mana sizlarga va'da qilingan inson. Abdukarimiga demak, hozir hamma bizdan tomosha qilib turganlarga boy aytamiz, tushuntiramiz. Biz hozir mana endi kirdik, suhbatni boshlaymiz deb. Qanaqa suhbat kutsin bugun sizdan bilan? Yaxshi suhbat. O'sha har doimgidek bulardan yaxshilik yetaklik uchun yaxshi odamlarni haqida juda ham chiroyli suhbat bo'ladi degan umiddamiz. Birozdan so'ng albatta shu suhbatni boshidan oxirigacha ko'rish tavsiya etamiz. Biz esa ularni ish xonalaridamiz. Assalomu alaykum Cho'tka TV kanalini ashaddiy muxlislari. Bugun yana sizlar bilan ko'rishib turganimizdan juda ham xursandmiz. Biz bugungi kunimiz uchun ham alohida suhbatdosh tanladik va albatta ana shu suhbatdosh bilan bo'ladigan samimiy suhbatimizdan birozdan so'ng bahramand bo'lasizlar. Homiyimiz Asl baraka osh tuzlari. Buni xarid qilasiz va siz xarid qilgan manzilga foydasidan 20% ni xayriya qilishadi. Demak, yuqorida aytganimizdek, suhbatdoshimiz ko'pchilikka ijtimoiy tarmoqlar orqali tanish bo'lgan. Bugungi kun tomoshabiniga, lekin kechagi kun tomoshabinlariga Oyna Jahon orqali FM diapazoni orqali tanish bo'lgan qadrdon akamiz Abdukarim Mirzayev. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Sizni o'zingizga munosib muxlislaringiz bor va bizni muxlislar bor, ular bilan ko'rishib olishingiz mumkin. Assalomu alaykum barchaga. Cho'tka TV kanalida sizlar bilan g'oyibona didorlashib turganimizdan xursandmiz. O'ylaymanki, bugungi suhbat sizni ranjitmaydi, aksincha foydali bo'ladi. Darvoqa azizlar, biz suhbat olayotgan manzil bu safar Turkiya davlatidamiz. Aynan biz bugun mezbonmiz, mehmonimiz uchun ham. Men sizga nima savoldan boshlasam ekan, qanaqa savollar bersam ekan degan ko'p fikrlarni o'yladim. Chunki kammi ko'pmi kuzatuvchingizman, sizga berayotgan informatsiyalaringizni, sizga berayotgan hikoyalaringizni, rivoyatlarni. Shuning uchun ko'p o'ylanib turib, juda ham bir bunday quloq qashigim kelmadi. Oddiygina qilib savol berib boshlayman. Ya'niki bu kunga qadar O'zbekistonda tug'ilgan Abdukarim Mirzayev, O'zbekistonda istiqomat qilib, voyaga yetib, u yerda ijod qilayotgan inson birdaniga Turkiyada ijod faoliyat davom ettirishiga sabab. Yoki nima? Yoki kim? Men 2004-yil institutga ketganman Toshkentda. Ayni paytda o'zida ham radioda ishlardim, ham televideniyada ishlardim. 2017-yilgacha hech nima qilganim yo'q, ishlashdan to'xtaganim yo'q. Uzluksiz ishladim. Ayni paytda radioda, ham televideniyada, jurnalda, gazetada ishlagan paytlarim bo'ldi. Didor o'quv teatr studiyasida ustozimiz Bahodir Yo'ldoshevdi studiyalarida, u yerda bolalarga 2 yil davomida dars berdim. Ya'ni to'xtovsiz ish jarayoni bo'ldi. Magistratura o'qiy olmadim. Jurnalistika bo'yicha. Nega o'qiy olmadim? Buning ikkita sababi. Birinchisi ish ko'pligi uchun ishdan bo'shamadim. Ikkinchisi boyagi men sanashunoslik bo'limini tugatganman. Kamoliddin Behzod Milliy rassomchilik institutida. Uni shtrix kodi bizda universitetlardagi jurnalistika fakultetiga tushmaydi. Shunaqa bo'limlarda kodlari bor. Men surishtirdim Turkiyada Kastamonu universitetida bizga u shtrix kodlarni hech aloqasi yo'q deyishdi. Suhbat qilishdi, boshqa qilishdi. O'qishga qabul qilishdi, magistraturani o'qish uchun Turkiyaning Kastamonu universitetiga 2017-yil oxirida keldim. Shundan beri shu yerdaman. Xo'p, o'qishga keldingiz, lekin ijodiy faoliyatni ham bu yerdan turib davom ettiryapsizmi? Albatta, endi ozgina tanaffus bo'ldi, 6 oycha tanaffus bo'ldi. Keyin Istanbulda Registon TV internet telekanali ochildi. U yerda bu kanalda noldan faoliyatini boshladik. O'sha boshlanish kundan boshlab bugungacha men bu yerda bosh rejissyor bo'lib ishlayman. 1,5 mingdan ortiq ko'rsatuvlar tasvirga tushirdik bu 3 yil davomida, 2,5 yil davomida. Va bugun alhamdulillah atrofimizda o'zimizni o'zbek yigitlardan 20 ga yaqin ham texnik, ham montaj, ham rejissyorlar bu yerda ularni yetishtirdik desak noto'g'ri bo'lar. Ularni bu kasblarni o'rganishiga bir qadar yordamchi bo'ldik va bitta jamoa
nima bo'ldi? Ya'ni O'zbekistonda qilayotgan ishimizni 6 oylik qandaydir bir muddat tanaffusdan so'ng bu yerda davom ettirdik va men o'ylayman uddaladik. Demak, qaysidir ma'noda O'zbekistondan kelgan yigitlarimizni ish bilan ta'minladinglar. Bu ham bir foyda. Albatta. Xo'p, bugungi kunga qadar mana shu faoliyat yuritayotgan Registon TV kanalida boshqa turk millatiga ishchilar yo'q. Bor, albatta bor. Bu yerda turk millatiga oid rejissyorlar bor, operatorlar bor, montajyorlarimiz ham bor. Umuman kelib ishlayotgan turk millatiga oid boshqa nima deydi? Mualliflar bor. YouTube kanallari mualliflari bor. Demak, turklar uchun ham loyihalar bor. Albatta, ular uchun loyihalar bor. Bu yerda bizni yigitlarimiz hujjatli filmlar syomka qilishadi. Boshqa kanallar uchun, televideniyalar uchun reklama roliklari syomka qilishadi. Bu nima deyim, ancha desam biroz oshirib yuborgan bo'lar, bir qadar taniqli yigitlarimiz bor, yosh o'zbek yigitlarimiz, hatto seriallarda operatorlikka olinayotgan yigitlarimiz ham bor. Xo'p. Umumiy qilib javob bering, Abdukarim Mirzayev umuman olganda kim? Hozir radioda ishladim dediz, televizorda ishladim dediz. Hozir ishlar, faoliyatlar ko'p. Bitta so'z bilan aytsam, kasb olarak jurnalistika sohasida ishladim har doim. Radioda ham, televideniyada ham, gazetada ham, bir qadar Jannat makon jurnalida ozgina vaqt ishladik. Ish olarak shu mediaga oid ish bilan shug'ullanganman doim. Arada hujjatli filmlar syomka qilganman juda ko'plab. Bu nuqtadan qarasam men o'zimni bir jurnalist deb bilaman. Ya'ni shu umumiy ish kasb, lekin inson olarak kim degan savolga men o'zimga javob bera olmayman. Ya'ni o'zimga baho bera olmayman. Hozircha siz mana shu jurnalist degan so'z bilan kifoyalanamiz, to'g'rimi? Chunki hozir tashqaridan bo'ladigan fikrlar bor, ba'zi kommentlar bo'ladi yoki bunga qadar bo'lgan blogermi bu yoki YouTubechami, YouTubermi degan savollar mana umumiy qilib YouTube'da ham, televideniyada ham, radioda ham jurnalist bo'ladi. Hattoki gazetada ham. Xo'p, endi o'z-o'zidan baribir qiziqish tug'iladi hammada yangi tomoshabinlar uchun. Asli Toshkent shahriga ham siz Surxondaryodan kelgansiz. Nechinchi yil kelgansiz? 99-yil kelganman Denovdan. Birdan institutga kirgansiz? Albatta. Kelgan yilim institutga o'qishga kirganman. Surxondaryo Denovdan Toshkentga, Toshkentdan Turkiyaga, Turkiyada mana shuncha odam ish bilan ta'minlanish, buni sababi orada baribir o'qish, amaliyot o'qish. Demak, bizni tomosha qilayotganlar biz o'z-o'zidan tavsiyaga o'xshab qolyapti. O'qisak davlatlarda, boshqa davlatlarda ham faoliyat yuritishimiz mumkin. Xo'p, galdagi beradigan savolim internet tarmoqlari orqali juda ham ko'p muhokama bo'ldi. Yaxshilikka muhokama bo'ldi, yomonlikka ham muhokama bo'ldi. Eng qizig'i u muhokamalar natijasida Abdukarim Mirzayev o'zi ham bu savolga javob topa olmadi. Bugun topdimi? U savol nima? Abdukarim Mirzayevni hibsda saqlashdi. Bunga har xil talqinlar berishdi, hamma o'zi xohlagancha fikr berdi. Anaqa ekan, bunaqa ekan deyishdi. Bugun javob topdimi? Nima sababdan qamalgan? Ko'rsatuvimiz homisa Anis Farm kompaniyasi. Ovqat hazm qilish bilan bog'liq bo'lgan muammolarga uzumda ta'sirini sezgan natural enzim. Tarkibida cho'chqa komponentlari mavjud bo'lmagan tabiiy hazm qilish vositasini tavsiya qilaman. Bundan tashqari, ko'pchilikda ortiqcha vazn va qabziyat muammolari mavjud. Bunday holatlarda sizlarga Super Bioslimni tavsiya qilaman. Super Bioslim organizmni toksinlar, zararli moddalar va parazitlardan kompleks tozalovchi preparat. Super Bioslim sog'lom tana, sog'lom vazn, sog'lom hayot. Anis Farm ishonchli kompaniya. Bu yerda buni birinchi sababi bizni bu yerga begonaligimiz derkan biz turk fuqarosi emasmiz. Va bizni tekshirib ko'rish yo ushlashini shubhali shaxs olarak. Nima uchun shubhalanishadi? Bizga uni ochiqlagan yo'q. Chunki Turkiya davlatida qonunchiligida milliy istixborot tashkilotini, ya'ni bizdikidek davlat xavfsizlik tashkilotini ma'lumotlari dalil o'rnida o'tmaydi va u ochiqlanmaydi. O'shaning uchun bizdan nima uchundir shubhalanishgan? Gumon. Gumon. Nima uchun u gumon? Nima asosga ko'ra? Men uni bilmayman, boya aytganim. Haligi davr. Yo'q. Nima uchun gumonlanishayotganini bilmayman, lekin gumonlanishyapti. Uni olib tekshirib ko'rib o'zlaridagi ma'lumot to'g'ri, noto'g'riligi boshqalarni tekshirib, mana bugun biz ochiqdamiz. Men bilgan bitta narsam bor.
Agar kim nimada gumonlangan bo'lsa ham, xavf, men o'qigan jumla jamiyat uchun xavfli degan. Tushunyapsizmi? Agar biz rostdan jamiyat uchun, bir to'plim uchun, bir jamoa uchun, bir davlat uchun xavfli bo'lsak, bizni yana bunday tashqarida yurishimizga hech kim ruxsat bermaydi. Bu davlatda qolishimizga ruxsat bermaydi. Lekin mana shu asos ko'rsatilgan. Lekin bizni ushlab ketishiga sabab qilib o'sha bular to'plim deydi. Bizni tilimizda jamiyat, jamiyat uchun shubhali, xavfli degan bir sabab bilan olib tekshirib. Bironta odammi siz haqingizda bularga yetkazgan qaysidir informatsiyasi emasmikan? Bo'lishi mumkin. Hamma narsa bo'lishi mumkin. Men shunchaki men bu narsalarni og'zimga kelgan gapni gapirishga o'zimga nima deb bilmayman. Qo'limda bir dalilim yo'qligi uchun. Lekin odamlarga kulguli tuyulishi mumkin. Menga ham kulguli. O'zini bir qadar bilgan odam sifatida hayotini noto'g'ri bir narsalardan o'zimni va atrofimdagilarni qo'rishga urinib kelgan bir odam sifatida bu muomilani nohaqlik deb bilaman. Bugun kimlar nima deyotgan umrimda deyil, umrimda deyil derkan hech ahamiyati yo'q menga. Meni birlamchi, meni hayotimda bu narsa sodir bo'ldi va buning uchun endi men qattiq diqqatli bo'lishim kerak. Va ehtiyotimni qilishim kerak degan ma'noda shu paytgacha men ehtiyotkordim degan bo'lmagan, har doim ehtiyot bo'lganman, lekin nima deydi, istagan paytda sizni ehtiyotkorliklaringiz ishga yaramay qolar ekanda. Agar sizdan kimdir yasashni istashsa, bu dunyoni odamlar uni yasashga urinib ko'rar ekan. Lekin bu dunyoni egasi bo'lgan Alloh azza va jalla uni istasagina ular yasay oladi. Istamasa aytganingizdek bir oydan keyin tashqariga yuraverasiz. Aynan sizni o'sha turk hibsxonasida saqlashayotganda ichingizdan o'tgan kechim mana. Oilangiz bor teng bo'lib yutdi, to'g'rimi? Albatta. U bu yurtdan chiqa olishingizda 33 kundan keyin tasavvur ham qilmagansiz-ku. Hali nima ayblovligini ham bilmaysiz, bundoq qaragan, to'g'rimi? O'sha yerda aynan ko'ngizdan o'tkazgan narsangiz Timbuli boshqa davlatdasiz. Bilasizmi? Aslida g'urbatda, g'urbat deyiladi-da bu. Siz g'urbatda ekansiz, ya'ni vataningizdan boshqa bir joyda ekansiz. Oxirgacha baribir xotirjam bo'la olmaysiz, hatto tashqarida bo'lsangiz ham. Masalan, men ochiq aytaman, mana 3 yildan beri shu yerda bo'lsam, hozirgacha nima deydi? Oxirgacha 100% o'zimni O'zbekistondagidek erkin his qilmayman. Baribir siz odamlar haqida gap bo'lishi mumkin emas. Ularning mehribonligi, ularning yaxshiligi, ularning xayrsevarligi. Men buni aytmayapman. Men o'zimni ichimdagi narsani aytayapman. Unaqa paytlarda bu ichingizdagi bu tahlika, bu begonalik hissi yo boshqa 1000 marta kuchayib ketadi. Yani. Chunki tugamaydi. Ya'ni o'zimizni Toshkentdagi yo O'zbekistondagi bir aka, deyolmaysiz-da. Nima bo'lyapti? Deyolmaysiz-da. Birinchi ichimdan kelgan narsa shu bo'ldi. Duo qildim. Ya Rabbi dedim. Bular va men. Ya'ni biz. Men bilmayman nimaligini. Balki ular bilar, lekin men bilmayman. Hech bir asosim yo'q bu narsa deyishga, ammo bu muammo bilan meni o'rtamga sen qo'y. Sen borsan, nimaga loyiq bo'lsak, uni ber. Chunki boshqa narsa yo'qdi. Boshqa osiladigan joyimiz yo'qdi. Bitta. Shuning uchun o'zi har doim shunday qilishimiz kerak hayotda. Xo'p, tomosha qilib turganlar oilasi shu yerda ekan, shu yerda faoliyat yuritayotgan ekan, umumiy qilib qisqa javob berasiz. Bu qaytib O'zbekistonga boradimi? Menimcha oilasini qolsa kerak degan taxmin bo'lishi mumkin. Shunga ham oydinlik kirib ketaylik. Men hozir ilm olyapman. Ilmni, ya'ni bitta yo'lga chiqasiz. Men shu jurnalistika sohasida hozir magistraturada o'qiyman. Meni doktoranturada o'qiyman, men buni bilmayman hozir. Buni magistraturani o'qib bo'lganimdan keyin holatimga qarayman. Yo'q, bo'ldi Abdukarim, yetarli. 20 yildan beri o'qiyapsan. Bo'ldi, desam, qaytaman, boraman, O'zbekistonda ishim davom ettiraman. Alloh rizqimni qayerda nima qilgan bo'lsa, lekin men O'zbekistonga bormayman,
uzib qo'yilgan, kesib qo'yilgan bir joy. Men O'zbekistonda hech bir muammo yo'q. Xullas, kana Abdukarim Mirzayev o'zbeklar bizniki hali ham. Albatta. Ketib qolganlar. Borib faoliyat shartida davom etishlari ham mumkin. Xo'p, inshaalloh. Abdukarim, keyingi savolim. Ruhiy, jismiy holatda aniq mana bu deb his qilganingiz o'zbek xalqining yashash tarzi bilan turk xalqining yashash tarzi farqlab bering. Bizniki bo'lmagan va yoki bizga o'xshamagan fikrlardan hayqamiz. Odamlardan hayqamiz. Tanimaganimiz har narsaga xavotir va shubha bilan ko'z bilan qaraymiz. Turklarda shu narsa yo'q. Ularga farq yo'q. Bu keyingi nimada? Keyingi o'rinda. Birinchi o'rinda inson olarak nimasi bo'ladi. Lekin meni to'g'risi ichimdagi bu fikrim ham shubha ostiga qoldi. Nega o'sha pandemiya paytida o'zimizdagilarni o qadar bir-biriga yordam sevar bo'lib, o'z dardlar, istiroblar millatlarni, xalqlarni yaqinlashtirib yuborarkanda, buni eskidan eshitgandik, bilardik, lekin buni isbotini ko'rmagandik-da. Isbotini ko'rdik mana 2020 yilda o'sha karantin paytida, boshqa paytlarda. Men bu yerdan turib his qilganimiz, O'zbekistondagi holat eshitganimiz, yo ko'rgan, yo o'qiganlarimiz narsalarga suyanib aytayapman. Xalqimiz hech kim kutmagan, o'ylamagan joyda boshini ko'tardi. Ya'ni qo'lini cho'zishni bilarkan. Qo'lini cho'zish hali nimalari saqlanib qolgan ekan. Masalan, biz kichkinaligimizda bozorga borganimizda o'sha nima sotadiganlar, guruch sotadigan boshqalar peshinda ovqatlanadigan paytda yo juma namoziga chiqadigan bo'lib qolsa, guruchlarni ustiga ip tashab ketishardi. Ustini yopmasdi. Ip tashab ketdimi, demak u egasi yo'q, qo'l tegizish mumkin emas degan ma'no kelardi endi. O'sha narsalarni bizga buni aytib berishgan. Biz ko'rmaganmiz. Kichkinaligimiz paytlarimiz shunaqa bo'lgan deb aytib berishgan. Men mana shu narsalarni unutganmiz deb o'ylardim. Yo'qotdik bu narsalarni deb o'ylardim. Ya'ni ichimizdagi bir halollikni yo'q deb aytib bo'lmaydi albatta. Bu insonga ko'ra o'zgaradi. Lekin bir jamiyat olarak yolg'onlarga moyilligi bor holatlarga keldik deb afsuslangan, og'ringan joylarimiz bo'lardi. Ko'rgan, kuzatgan narsalarimizdan o'ksigan joylarimiz bo'lardi. Alhamdulillah, mana bu dardlar kelgandan keyin yaxshi nimalarimiz, millatimizni fazilatlari, sifatlari oldiga chiqib boshlaganda men aytdimki, yo'q. Ozgina fursat berilsa tuzalishga. Men o'ylayman, xalqimiz juda talantli xalq. Buni bir nechta sabablari bor. Birinchidan, juda ko'p qon aralashgan. Bizni genimizda juda ko'p qonlar borligini hisobiga iqtidor o'shanga ko'ra boshqalarga qaraganda ko'proq deb bilaman. Millatimizda ichida talantlar ko'p deb bilaman. O'sha tomonlarini uyg'onishi uchun sharoitlar kerak-da. Masalan, bir gulni unishi uchun unga sharoitlar yaratilishi kerak. Turklarda yaratilgan sharoitlar agar bizda ham yaratilsa, muhtasham bir o'zgarishlarni kuzatish mumkin deb o'ylayman biz. Aynan. Sharoit deganda davlatni bir yaratib beradigan sharoitlar haqida gapirmayapman. Masalan, deylik, men sizni fikringizga o'xshamagan fikr aytishni boshladim. Siz meni fikrimga qo'shilmaysiz. Hatto men bilan tortishingiz mumkin. Meni qabul qilmasligingiz mumkin. Bu suhbat jarayonida. Lekin bu suhbat tugagandan keyin ko'chaga chiqib ikkimiz choy ichganda buni unutolsak, shu yerda qolsa bo'ladi. Shu yerda qolsa, buni tashimasak, bir-birimizni tanqid qilar ekan, haqorat qilmasak, asosli tanqidlar bilan shaxsimizni mahramiy chegaralarimizni buzmasak, xalq o'ziga bo'lgan ishonchi toptalgan, sindirilgan, haqorat qilinganlik bir hislari bilan, deylik, band bo'lib qolmasa, ular tagida ezilib qolmasa, o'ziga sharoitni o'zi qilib oladi. Bir erkin inson olarak atrofini gullatib oladi. Lekin doimiy xo'rlangan, toptalgan, tepilgan, yerga urilgan lik hissi doimiy atrofdan kelavergan sari bu dunyoda yaratilish mumkin bo'lgan hamma sharoit yaratsangiz ham u yerda bir mantiq ko'rmaydi. Eng yaxshi sharoitlar yaratib bersangiz ham mantiq ko'rmaydi. Agar siz
unga insonligini sezdirib, his qildirib, inson olarak yondashsiz. Bir tog'da yurgan cho'pon ham hayotda har narsasi borda yashashi mumkin. Abdukarim Mirza, bugun Turkiya davlatida 3 yildan beri yashayotgan odam sifatida O'zbekistondagi qaysi holatlarni qo'msaydi? Nimalarni qo'msaydi? Do'stlarimni qo'msayman ko'proq. Boyagi ayrim do'stlarimiz bor. Ko'rishganda har doim odamlar jiddiy mavzularda jurnalist bo'lganimiz uchun yoki efirlarimiz shunaqa bir mavzularga qurilgani uchun jiddiy bir suhbatlar. Lekin ayrim do'stlarimiz bor. Aka, bo'lmag'ir narsa haqida gaplashib o'tiraylik deydi. Aka, bo'lmag'ir narsa haqida gaplashadigan do'stlarimiz sog'inamiz. Albatta, Toshkent bir go'zal tarbiyachi bo'ldi bizga. Toshkent bizni katta qildi. Qaysi ma'noda katta qildi? Toshkentga kelgan paytimiz hayotni uncha tanimasdik. Toshkent bir katta o'qituvchi. Siz hozir umumiy javob berib ketdingiz, to'g'ri javobingizni ham qabul qilaman. Shu do'stlaringizni bema'nasi to'g'risida gaplashinglar degan holatini tasavvur qildingiz. O'zbekistondan deganimda o'sha Surxondaryodan ham kerak bo'lsa, aynan nimalardir, balkim qo'ni-qo'shnilar, mahalladagi holatlar. Ravoshni sog'indim. Ana shunaqa narsa. Ravosh topa olmadim. 3 yildan beri ravosh yeganim, chukur yeganim yo'q. Har doim bahor kelsa ichimdan nima bo'ladi? Men bu yerda limonni siqsam, men bu yerda sizga bir narsa keladi-yu, qanaqadir suv keladi. Xuddi o'sha ravosh esimga kelsa, rasmlarini olib qarab o'tirgan paytlarim ham bo'ldi bir orada. Endi mag'zga tegib aytaman, tomoshabinlarimiz ertaga negativ yozishmasa, ikkinchi kuni, uchinchi kuni bo'lsam shu yerda hamma narsadan demayman, ulgurgan narsalarimizdan tanovul qilib ko'rdik. Bu mubolag'asi aytaman, O'zbekistondagi mazani topmadim, mazasini. Men buni har doim aytaman. Bizdagi taomlanish, taom pishirish, umuman taom madaniyati, ya'ni bizni taom nomamiz turk taom nomasidan ancha yaxshi. Ta'mini nazarda tutmayapman. Xilma-xilligidan tortib, masalan, oddiy nima? Zelen asarti deb qo'yadi. Qattiq buni. Bunday. Bahoriy salat deydi. Bahoriy salat. Shuni ham sog'inasiz deb. Xo'p, yana bitta holat. Bu nimaydi? Real hayotdan ko'rib tushgan holatimda. Biz mana shu yerda jamoamizda yurganimizda odamlarni ko'ryapmiz, hamma boryorim, kelyorim, turkcha gapirishyapti. Bir do'konga tasodifan kirganda assalomu alaykum deydi. Mana shu holat sizga qanaqadir g'alati tuyulishi mumkin, chunki siz jamoangizni o'zi o'zbeklardan iborat-ku. Ko'chada yurganingizda haqiqiy o'zbekistonlik ko'rganingizda birinchi gaplashadigan mavzuingiz nima bo'ladi? Men juda kam ko'chada yuraman. Juda kamdan kam, bir juda zarur ishlar bo'lmasa, unaqa ko'chaga chiqib, nima qilib, vaqt masalasi muammo bo'lgani uchun oxirgi paytlarda desam, shu oxirgi 1 yilda ko'chada kim qaysi hamyurtimiz bilan ko'rishgan bo'lsa, o'zim aytgan hikoyani o'zimga aytib beryapti. Okay, men bu hikoyangiz menga yoqdi deydi-da, boshdan oxirgacha aytib beradi. Siz tinglovchi bo'la olasiz. Albatta eshitaman. Albatta eshitaman va juda xursand bo'laman. Abdukarim Mirzayevni ruhiy tinchligi va xotirjamligi deganda nimani tushunadi u? Ruhiy tinchlik va xotirjamlik. Vazifalar bor-da, insonning o'zining vazifalari bor. Vazifa deganim men o'zim oldimga qo'ygan vazifalar emas, menga inson olarak qo'yilgan vazifalar. Masalan, meni planlarim, rejalarim emas, dunyoni yaratgan Allohning hukmlari haqida. Agar o'sha hukmlarni vaqtida bajarayotgan bo'lsam, meni boshqa narsa bezovta qila olmaydi. O'zimdan kelayotgan muammolar, menga yuklatilgan vazifalar, lekin agar shularni bajara olmagan bo'lsam, xuddi bir yuvinish kerak bo'lgani yuvinmagan odam qanday o'zini noqulay his qilsa, men ham shuni his qilib qolaman-da endi. Masalan, qo'lingiz bir kir narsaga tegsa, yuvmaguncha tinchmaysiz. Xotir halovatingiz ketadi, o'zingizni bir chirkin his qilishni boshlaysiz. Men ham o'sha hukmlarni bajarmasam, yo'q, e'tiborsiz qoldirsam, yo
bularga panjalar ortidan qarasam bo'laveradi, bo'laveradi bilan munosabat qilsam, o'zimda borgan sari kirlanib borayotgan odamdek his qilaman. Yuvinishga ehtiyoj bo'lgan, tavbaga ehtiyoj bo'lgan odamdek. O'shanda xotirjamlikni qila olsam, xotirjam bo'laman. Taomda ta'mi bo'ladi, suhbatda ta'mi bo'ladi, ishda bir ma'no paydo bo'ladi. Ular hammasi o'shanga bog'liq deb o'ylayman. Hamma insonda ham shunday. Cho'kkanda mana shu paytgacha bo'lgan suhbat ta'mi qanaqa? O'qiyaptimi? Ajoyib suhbat bo'lyapti, samimiy. Abdukarim Mirzayev o'zi aytgan, odamlarga ilingan rivoyatlar bor, hikoyatlar bor. Shularning ichida mana shu davrga qadar qaysi biri uni ruhiyatiga ta'sir qildi? Va u haligacha u holatda esdan chiqarmaydi. Qaysi rivoyat shu? Aslida men rivoyatlarni siz eshitganda eshitmayman. Aytayotganim uchun. O'qiganda ham oddiy tinglovchi o'qiganda, eshitganda eshitmayman. Men uni o'qir ekanman. Masalan, u agar bir yozilgan to'qima rivoyat bo'ladigan bo'lsa, bir qahramonni nima uchun u yerda qanday paydo bo'lganini men analizini qilaman. Masalan, deylik, bir sahnada qurbaqa paydo bo'ladigan bo'lsa, u yerdan bir muammo boshlanganligini men uni o'qirkan his qilaman. Deylik, qurbaqa nimalardan? Ilonlardan. Ilon nimadan? Ajdarlardan. Ajdarlar nimalarni qo'riqlaydi? Mifologiyalarda deylik, Xitoy mifologiyasida tillarni qo'riqlaydi. Sharq bizning mifologiyamizda ilonlar tillalarda boyliklar bor. Yoki bo'lmasa g'arbga ketsangiz qurbaqalar meni bir bo'sa bersang men podshoga, shahzodaga aylanaman kabi dunyoga sotilish alomatlari ko'ryapsizmi? Har uchovida ham dunyoga sotilish alomati bo'ladi. Ya'ni siz bilan dunyodagi yomonlik o'rtasida bir kelishuv bo'lish kerak. Men hikoyalarni bunday analiz qilib nima qilganim uchun bir u yerda qanaqadir bir formulalar borligi va bir maqsad bilan qilinayotganini bilganim uchun va qanday ta'sir qilishini. Masalan, deylik, men hikoyachi olarak etos, logos, patosda endi men logika va siz tinglovchi olarak patos, empati, siz ichingizda men aytayotgan narsani his qilish, men qanday qilib qalbga ta'sir qilishim kerakligi haqida o'ylayman. Men hikoyamni qanaqa qilib yetkazishim va u to'g'ri ta'sir qilish haqida o'ylayman. Endi bu menga qanday ta'sir qilishi mumkin? Men buni hammasini bilaman-ku formulasini. Ha, o'shaning uchun meni ichimdagi men eng voh deganlarim hayotda rostdan sodir bo'lgan nimalar. Masalan, bugun bir hikoya nima qildim? Har doim oxirgisi eng yaxshisi bo'laveradi, tushunasiz? Bir bola aytayapti, qarayman, men bir hal aytaman, endi hozir sizga uchini aytib qo'yaman. Bir bola aytayapti, otasi kasal bo'lib qolyapti, akukalarga aytayapti. Otamni menga berasizlar. Men qariman, kasal bo'lib qolgan otamga men buni qarashim evaziga butun merosdan voz kechaman. Men qarashim evaziga bu savob, bu yaxshilikni menga berish, menga ravo ko'rasizlar, men butun merosdan voz kechaman. Agar bersa otadan qoladigan merosdan. Otadan qoladigan. Faqat sharti shu, men boqaman otam. Bu endi katta bir nima, men qisqa qilib aytib berdim. Mana shu bu bo'lgan bir voqea meni bu yondiradi, tushunasizmi? Soatlarcha tilimni so'zdan qoldirib qo'yish mumkin. Ya'ni u qadar keyin tayyor bo'lganda aytib beraman. Hozir siz gapirasizmi, eshitmayman, xulosa qilmanda. Hozir aytasizki, bugun aytib bo'lingandan keyin efirga berib bo'lingandan keyin u siz uchun kechagi kun bo'lib qolaveradi demak. Yo'q, men men hozir savol berganimda sizga nima demoqchi bo'ldimki, bugun siz aytayotgan rivoyatmi, hikoyatmi jamiyatga ijobiy ta'sir kuchini ko'rsatyapti. Bu kamera orqali berilganda bu sizdan shunda o'tib ketishi mumkin emas. Qaysi biridir odamni qalbida qoladi? Hammasi qalbi. Bir xil qolmaydi. Yo'q, bir xil, albatta bir xil. Eng zo'rini so'radim. Eng zo'ri hali hanuz sizni tashlab turibdi. Yetim Fath. Fath qissasi bor. Qissada bir yetim bola sahroda bir odamni qo'yini boqadi va unga juda yomon muomala qilishadi. O'sha
Men kichkinaligimda qo'yib o'qiganman-da. O'shancha o'sha qissada ma'lum bir nimada o'zimni ko'raman. Qaytib u bola u yerdan azoblardan qutulish uchun qochadi. Qochib bir uyga keladi. Bir avtoda bir holda unga o'sha nimasida oldin yashagan joyda kunlik yemagi bir hovuch chigirtka berishgan, chigirtka yetgan. Kelgan xonadonda unga ozgina go'sht berishadi. U odam bir olim bo'lib yetishadi. Kelajakda endi qisqa qilib aytayapman. Unga o'sha uni o'sha sahrodan qochib kelganda bir yomon holda yuvib, tozalab, tarab unga bir-birda taom bergan. Kelin çekti haqqiga o'sha yetim bola bugün katta bir olim bo'lib umrining oxirigacha har yili bitta qurbonlik har yili uni o'rnida hozir bolalariga vasiyat qilgan bolalari ham o'sha kelin bir burda taom bergan kelinni haqqiga nima qiladi endi uzun men hozir qisqa qilib aytdim tushunarli men tomosha qilmaganlar bo'lsa kirib tomosha qilishlari uchun tomoshabinlarga eslatma bo'lish uchun so'radim. Bu yaqinligi ne kadar ki siz ham shu faoliyat sari intilyapsizmi? Bugun kimlardir uchun yoki Alloh uchun mana shu aytasizki, men olim bo'lib yetishdingiz. Abdu Karim Mirza aytmo, o'sha yilda emasmi? O'ziga yaqin bo'lganicha shu rivoyat shunga undamadimi? Bu albatta bunday faoliyatlarimiz ham bor. Endi buni nima deydi? Nokamtarlik bo'lmasin deb. Demak, bu rivoyat ham qaysi ma'noda ta'sir ko'rsatdi? Albatta, albatta, albatta bu rivoyat men o'zi aslida bu hikoyalarni aytarkan birinchi navbatda o'zimni tarbiyalashga urinaman. Shulardan kelib chiqib. Ha. Bu masa u meni tarbiyalamasa, meni og'ritmasa, meni qalbimga bir sanchilmasa u zotan uni tinglovchi tinglamaydi. Yolg'onni nega tinglasin odamlar? Masalan-da, tinglolmaydi. Ishonmaydi. Ishonmaydi, tinglolmaydi. Men ichimdan o'tmasa, yuragimni og'ritmasa yoki bir foydali bo'ladi shuni aytsam deb o'ylamasam, u o'zimga bir foydasi bo'lmasa, yo bir qalbimga turtinmasa, uni aytishda mantiq yo'q-ki. Tushunarli. Abdukarim Mirzay boy yuqorida aytganimda aytgan rivoyatlar, hikoyatlari tomoshabinlarning hayotiga ijobiy ta'sir ko'rsatyapti deb aytdim. Haqiqatan shunaqalar bor eshitdim shaxsan o'zim ham. Endi xuddi shuni aksiga aylantiraylik. U aytgan hikoyatlar, u aytgan rivoyatlar majoziy ma'noda qaysidir ma'noda musht bo'lib dakki bo'lib kelganlari ham bo'lganmi? Unga nisbatan. Menga nisbatanmi? Men bir chegara qo'yganman, shuni deb olaylik. Men bu faoliyatimda bir chegarasi bor. U meni haddim dem chegarasi. Hamma ma'noda. So'zlarim, fikrlarim borasida ham bir chegara bor. U chegaradan kirib gaplashmoqchi bo'lgan hamma odamga ochiqman. Meni hech kim uch chegaradan tashqariga chiqara olmaydi. Haddimi chegarasini bilaman. Oxirigacha himoyam qilaman. Agar bir joydan bir dakki kelsa, boya aytganimdek, dakki kelsa ustozlar tomonidan, boshqa bir tomondan xato bo'ldi, tuzatish kerak, noto'g'ri bo'ldi desa, agar ular menga buni to'g'ri ma'noda aytib, meni xatoyimni mana shu xato desa, bosh ustiga qabul qilaman. Hech nimam yo'q. Lekin shunchaki boyagi bir tosh otib ko'ray, bir loy otib ko'ray desa, menga ular tegmaydi, chunki umrimda nima deydi, otgan narsalar menga tegmaydi. Sababi pachakilashmayman. Men umuman hayotda pachakilashib yashashni istamayman. Unday kimlar bilan tortishib, nima qilib yashash, maydalashmayman. Yo'q, maydalashni istamayman. Hech kimni o'zimga dushman deb bilmayman. Dushman deb bilmaganim uchun dushman ko'rmayman. Kimdir o'zini boyagiday nima deydi, maydonda his qilishi, bo'lishni his qilishi mumkin. Hozir agar shunday bo'lsa, maydalashmayman deysiz. Sizga ijtimoiy tarmoqlar orqali sizga hech qachon dakki yoki bo'lmasam sizga mana bunga e'tiroz bo'lmaganmi? Mana shu savolni bermaslardi. Yo'q, menga e'tirozlar bo'ladi albatta. Meni ertakchi deganlar bo'ldi. Allachi deganlar bo'ldi. Bu ularning fikri.
Bu benim fikrim emas. Menden hiç kim hiç narsa deb so'ragan yo'q. Kimsan deb. Ha, kimsan deb. Ha, meni qilayotgan ishim aslida u hammasini ko'rsatib turibdi. Ya'ni Pardasi yo'q. Ha, nima bo'lsa o'rtada hammasi. Tashqaridagi odamlar istagani, istagancha fikrlash huquqiga ega, istagancha fikr yuritaversin. Uni men qabul qilsam bir fikrga aylanadi. Men uni qabul qilmayman. Xo'p, qaray. Endi tashqaridan bo'ladigan fikrlar menga ta'sir qilmaydi, qachonki u biron bir asosga, biron bir yukka ega bo'lmasa, lekin o'rinli va yukka ega bo'lgan haqdor tanqidlar ham bo'lgan, siz qabul qila olgan. Bu to'g'ri gapirdi. Albatta bo'lgan. Qaysi kim tomonidan aga aytasiz? Masalan, bir ustoz domla aytdiki, bir hikoya aytganda, hikoyada men so'zda noto'g'ri jumla ishlatdim. Masalan, deylik, bir ikkita odam o'tirib duo qilyapti masjidda. Bittasi Allohdan pul so'rayapti. Ikkinchisi Allohdan Allohning roziligini so'rayapti. Allohning roziligini so'rayotgan odamni go'zal bir duosini Alloh azza va jalla munojatini istayotgani uchun uni duolarini ma'lum bir vaqt qabul qilmayapti. Yoki pul so'rayotgan odamni dardi faqat pul bo'lgani uchun undan tezroq huzuridan ketishini istagani uchun unga istaganini tez beryapti deb aytdim. Bu yerda xatoim sen qayerdan bilasan deyishdi. Sen qayerdan bilasan Allohni unga shu yonda tezroq ketishini istab shunday qilgan. Ya'ni men jumlani noto'g'ri tuzdim. Masalan, balki degan so'z ishlatsam bo'lardi. Mumkin degan so'z ishlatsam bo'lardi. Men shunaqa ishlatmaganim uchun. Shuni bunaqa narsalar ko'p bo'ladi. Har doim bu narsalar qabulimizdir, lekin voya aytganimdek. Men bu bir chegara chizganman. Agar bu chegarada men chiqmaslikka urinaman, kirgan odam ham bir shaklda qayerga kirayotganini bilib kirish kerak deb o'ylayman. Hozirgi aytib o'tgan holatingiz, ya'ni o'sha mana shu holatda farqlashi aytdingiz, kim so'rasa nima shuni shu bu narsa to'qimami yoki qayerdan olingan, qaysi manbadan olinganmi? Xato siznikimi yoki sizniki emasmi demoqchiman. Shuni siz shunday aytib bergansiz-ku. Hikoyalar qanday aytiladi? Men masalan hikoyani yodlamayman-ku. Men masalan bir joyda o'qiyman, yo eshitaman, yo bir rivoyat, yo bir hikoyat, bilmadim. Uni A nuqtasidan B nuqtasi bor. Bir qahramon bor A nuqtada, u bir shaklda B nuqtaga kelish kerak. Uni yuradigan yo'li bor. Uni yo'li qiyinga qishiq bo'lishi mumkin, tekis bo'lishi mumkin, baland past bo'lishi mumkin, farqi yo'q. Men uni bilaman. Qolgan hammasini u yerdagi so'zlar, dialoglar, voqealar rivojlanishi u yo'llarki aytiladi. U mana bunday deyishim kerak deyilmaydi. O'shaning qaysi mana badiylashtirasiz? Badiylash, albatta badiylashtiriladi. Demak, o'sha so'z, o'sha fikr sizdan qo'shilgan. Mendan qo'shiladi. Buni xatoligini siz tan oldingiz. Albatta tan oldim. To'g'ri. Tan olaman. Bunaqa xatolar bo'ladi. Ay, parvardigor, bu bekor gap emas-ku. Keling, mana shu o'rinda biroz mavzuyimizni men yaxshi ko'radigan mavzuga ko'chirmoqchiman. Hozir bu ham xato o'zi aslida bu gapman, lekin inson borki, qalbi borki, hissiyoti borki, bu hamma shunaqasi bor odamlarni mavzusi, ota-ona mavzusi va Abdukarim Mirzayev ota-onasi haqida gaplashaylik. Otam ko'p o'qimishli odam dedilar, rahmatli. Termiz davlat universiteti o'qigandilar, ko'p yillar rahbar bo'lib ishladilar. Faqat o'sha umrlarini oxirlarida kasalliklar sababli sahr, shakar nimalar bor edi. Otamiz bizni indamay tarbiya qilgan. Qanaqa tushunish kerak? Qattiq qo'l edilar. Hech qachon bitta masalani ikki marta gapirmasdilar. Salobatlari bor edi. O'sha salobatlarining ta'sirida tarbiya topganmiz. Ko'p kitob o'qirdilar va o'sha nimalarda men bitta narsani hech esimdan chiqarmayman. Balki yarim soat bir suhbat esimdan chiqmaydi. Do'stlari bilan o'tirganda bir mavzuni gapirib kelib bir joyga kelganda to'xtaganlarda. To'xtaganlardan keyin bir 20 daqiqa, yarim soatcha to yana gaplarini davom ettirguncha biroz jim o'tirib, shu butun davri 20 ga yaqin odam gapirmaganda, shu jim to'xtaganda, demak fikrlayaptilar. Uzoq, juda ham uzoq.
Mesela ben zirik fikir etkenim. Yüce de yaş balaydım. Çay taşırdım fakat. Davrege. Şu çayım her bir çayın çay kesip bir aylanadı. Yana yetişimde doğru geledi. Çayım içilmeyi cümdür bir iş. Kütüşken de fikirde devamını. Uşandan bilemem ki uzunlu davrası içi de uzunlu fikri, uzunlu sözü, uzunlu karışları, uzunlu bir pozisyası bugün adam. Bilemem. Uzak uzak sohbetler kımagenmiz. Çünkü cüretimiz yetmezdi. Yani sohbet kımagenmiz. Eşitkenmiz. Uzak uzak eşitkenmiz. Lekin sohbet kımagenmiz. Sohbet hem kıgenmiz. Yani bir ikti. Ha yok cevapları bile. Eşit derecesi demez. Lekin ona Allah razı olsun onlardan. Beni okuşum için işte liseyde okuşum ki institutta okuşum için en çok güç sarflayan adam da bilemem. Anam da o hareketleri bulmadan da belki ben okumazdım. Çünkü o şey yıllarda biz 22'deydik. 22'de oğul bala 10'da kız sınıfta bitirgen ki liseyde. Kutuma liseydeki sınıftaşlarım, mektepteki sınıftaşlarımdan umumi okuyanlar torttayım çıkmadı. O şapetlerdi. O şeylerde işte de benim varlığım diye gana sebebi anam diye bilemem. Koymazdılar. Okumasayım bu muydu? Okumasayım bu muydu? O kadar hatta yalınardılar ki. Okumasayım bu muydu? Hazır bütün numaralarda hikayelerde aslındaki numaralarda kontrolü anamda. Bana bunu sıkı cevap vermeseyim bu muydu? Bunu sıkı bunu edipti. Bunu sıkı bunu yazdı. Ben bu mavzuda çok savaşlı oldu. Bu mavzuda bir hikaye kıyın degen manada onam daimi haberdar olup oturadı. Allah razı olsun. Ben ziyali bir ailede doğuldum de böyleyim ben. Ziyali bir ailede terbiye taptım. Hiç kursa meydeleşmeyi yaşadık. Yaşayalımız. Uzunumuzdaki aile olarak rava görgen narsalarımız var. Rava görmediğin narsalarımız var. Hali aytdim bu bir eşigimizni bir marta uchastkavoy taqillatib kelgan men eslan bo'lmagan narsa. Biz 5 ta farzandmiz. Akam, 2 ta opam, ukam va qo'ni qo'shnini bir norizo bo'lib nima qilganini bilmayman. Oddiy bir oilamiz yani qishloqda. Biroz balgim qalbingizni ya'ni eslashlikka undar otangizning o'limi. Şu gün ne anı sıkıldınız ve nemeler gibi ulgurma geldiğinizde size başladınız? Atam vefat etken de ben Uzbekistan'da bastım. Polşa dedim. Varşava'da bir hüccetli film. Hoş 2013 yıl vakiyeleri boyunca hüccetli film o geldim. Onu Avrupa'da koyuş gereğiydi. O şu an koygenlik etkenimde. Atam vefat etken. Ama benim haberim bu. 15 günden keyin. Qaytganimdan keyin xabar topganman. To'g'risini aytaymi, hozirgacha bir tomchi ko'zimdan eh deb yosh chiqmadi. Bir tugun bor lekin yechilmagan. Buni men Allohning bir qadari deb bilaman. Ko'z yosh chiqmadi deganim bu og'riqni yo'qligidan emas. Og'riqni ko'pligidan. Çünkü kopal kopal etken de oyna bir yürgen ben de. Yok da. Oyna bir yürgen payet de. Bir katta yok atış bugün benim ailemde. Ben bunu bulmayken ben de. Kayıtıp gelenimden keyin. Surhan Dörü'ye bargen ben. Yüde gider mi? Az birinci Mart'ta gafır yapma bu mağazda. Bu şüphet geçe gafırmayken ben. Bir katta bir taş var. Lekin onam aytadilar, otang sendan rozi edi dedilar. Bu meni bir qadar xotirjam qiladi. Lekin istaganimdek xizmatlarni qila olganman deb o'ylamayman. Yosh edim. Hali hech qayerga qo'lim yetmasdi. Imkoniyatlarim chegaralangan bir paytlar edi. Otasining xizmatini yelib yugurib qiladigan holda emasdim. Bu narsalar bir qadar nima bo'ladi.
Şimdi nasip kigen Allah nasip kigen narsalarga ulguradı insan. Nasip kigen narsalarga ulguradı. Hazır getken geçirmegen tugun, yığılatmegen tugun, namayı deyitürgen taş. Bunların hamması bana şu boşluğda. Hazır ettiniz ki ben oyna bir oldum diz. Bu kamerada oturgenlerden yani. Hatta biz ne? Farzand bor ki hammani. Şu oyna bir oluşuge, mazza kılıp yaşaşıge. Kaysa durman o da. Ustun vazifasını korunmazdan bacarı şahs ota var. Bugün otanı yoklu giden taş karasızdı yani bir yük var. Şu otanı songi manzara kuzut alamayan farzan. Bu yük bana doğru kabul kılas yeçilmeydi. Doğru mu o fikrini kuşulas mı? Şimdi. Dünya fani. Bugün biz kimidir cenazasında, tabutun ruparasında, canan namazı duramız. Ertege bizi cenaza namazımızda kimdir duradı? İndin uşa cenaza. Kimdi? Yani tabutta giller de siz anlaşıp duradı. Bugün namaza durgenler erte tabutta duradı. Uşan için beni uzunlu bir şahsi imanlarım. Men insonni bo'lar bo'lmasga dod faryod qilishga qarshiman. O'zingizga shu vazifani qo'yasiz. Albatta. Bo'yin o'zgartira olmaydigan narsalaringizga rozi bo'lasiz. Bo'yin egasiz, qabul qilasiz, bo'lmasa yasholmaysiz. Biz kimmizki haddimizdan oshamiz, masalan. Bu voqealarni bunday bo'lishi hech bir shaklda bizga bog'liq emas. Ha, istasak biz buni qabul qilamiz. İstesek umurumuzda ahirgeçe ehti başımız devarları görüşümüz mümkün. Hiç faydası yok. Hiç faydası yok. İyi mantıksız işte. İnsan uzunu anlamadıydı. Biz küzetkenlerimiz için ayet yapman da. İnsan uzunu bahtsız kılıp korsat işte o kadar yaş görüldü ki. Hatta şu yığlatı degen sebeplerde kıdırıp yürüttü. Bir yığla olsam. Ne kadar şu yanımdaki atraftakiler beni bahtsızlığını bir kursaydı dedi, bir mazaksaydı dedi. Şundan mazakla degen adamlar var. Bu isyan değil mi? Bu isyan. Bu keyfiyatı insandı. Şeytani değil mi? Ya onunla dedi, goya ki rahmı keltiradı, goya ki izilgen, goya ki istirapta, goya ki nafs bilen bir istekti, nefs kıldır yaptı mı, şeytan kıldır yaptı mı, bilişti bitti yolu var da. Nefs çay istese, fakat çay iste oran. İçme ginsçe koymaydı. Şeytan kıldır yaptıken olsa, çay olmasa su içtiydi. Su bulması başkanıza kıydı, paske çürü oradı. Balantan paske de o, sizi kıldırış koydu. Babı kıldıradı ki, yine tepeye kapı çıkardı. Hut için de, bir nalıştı başlayan adamlar, nalış için bahanı kıldır bir şey. Ve umurun ahir geçe nalıp ot gidi. Bu yaratılgen dünyada. Nalıyatkenler adamlardır. Başka nalıyatkendi görmeyemiz. Onun için mesela ben hareket kılaman içiden kalbiden İsyonga ketgan odamlardan biri bo'lib qolishdan saqlanishga urinaman har doim. Nega? Har doim bir tarozi qo'yaman. Tarozida masalan bir inson bor. Bu dunyo bilan u dunyoni qo'yamiz deylik. Qaysi biri bosadi? U dunyoni yukini oldida bu dunyoni yo'qligini tasavvur qilgan kuningizdan boshlang. Sizni bu yerda ranjitadigan nima qoladi? Hech narsa qolmaydi. Her narsada men odamlarim chalg'ib yashaydi. Balki boshqa tomonga o'tib ketayotgan bo'lishi mumkin. Men bizning odamlarimizni o'zini holidan boshqa ko'rsatishga bo'lgan urinishiga bir ta'rif bermoqchiman. Bir o'layotgan odamni, qorni ochlikdan o'layotgan odamni og'ziga joni uzilishi aniq, qorni och chunki. Ochlikdan o'layotgan odamni og'ziga
tish kavlaydigan cho'pni qo'yib uxlashi, o'lishi. Odamlar bo'kib o'libdi desin. Tish kavlaydigan qo'yib o'lishi men bizni ichimizdagi ayrim xalqimizdagi ayrim odatlarni shunga o'xshatdim. O'zi yeydigani bir dasturxon bolalariga bir tuzuq qurib ovqat bermaydi, lekin dang'illatib to'ylar qiladigan odamlarni bu qilig'i o'sha tish kavlaydigan cho'pni og'ziga qo'yib o'lishiga o'xshaydi. Hatta o'lgandan keyin ham shunaqa o'ylaysiz. Xuddi shunday. Masalan, boya aytdingiz turklar bilan nima farq bor deb. Bu yerda bir to'y bo'lgandan keyin ular nima tanga taqadi, tilla tanga taqadi. To'ylarda ko'rdik, kinolarda bosib ketadi-ku. O'sha taqqan tangalaridan bu yerda kelin-kuyovlar uyli joyli bo'lib hayotini bir qadar yo'lga qo'yib oladi. Bizda to'ylardan keyin kelin-kuyovlar yillab qarz to'laydi. O'zbeklarda. Shunaqa emasmi? Shunaqa-ku. Ha. Ya'ni yaqinda bir to'yga bordik. O'ziga to'q bir oilani. U qadar choy, ayron, yana bir ikkita narsa qo'yildi dasturxonda. U qadar sodda, u qadar oddiy bo'ldiki, hech kimga og'ir kelmadi. Ya'ni hech narsa yo'q. Men hech kim o'zida yo'q narsani ko'rsatishga uringan yo'q. Bu bir jamiyatda kimdir o'zida yo'q narsani ko'rsatishga urinyaptimi? Demak, u baxtsizdir. Men agar o'zimni holatimdan baxtli bo'lsam, nega men o'zimdan boshqa birini yasay? Men holatimni ko'rsatishdan uyalmasam, nega men o'zimni boshqacha qilib ko'rsatay? Men uyalganim uchun, norozi bo'lganim uchun, rozi bo'lmaganim uchun holatimga o'zimdan boshqa birini yasayman. O'zimda yo'qni bordek ko'rsatishga urinaman. Bizda bunaqa narsalar ko'p emasmi? Mana bu narsalardan qutulish kerak. Bu bizni yeb bitirayotgan Behbudiy hazratlarini yozgan bundan 100 yildan ortiq ko'proq vaqt oldin yozgan maqolalar bizni yemirguvchi illatlar degan bir maqolasida bu millatni yeb bitiradigan to'yi bilan marakasi deb 100 yil oldin aytgan. Bugun ham shu muammo bilan kurashyapmiz. Ammo afsuski buni nimasini topolmadik. Xo'p. Endi keling yana bir narsani eslaymiz. Ota-onangizni xursand qilgan paytlar bo'lgan. O'sha hamma qilingan narsalar ichida o'sha narsalarga toj bo'ladigan xursand qilgan holatingiz. Otangizmi, onangizmi? O'zingiz uchun hali yadavr ular ham xato eslashadi. Men endi aqlimni tanigandan keyin ko'p xursand qilganman. Lekin ularni xursandchiligini ko'rmaganman. Masalan, birinchi efirim, birinchi televideniyega chiqishim, birinchi maqolalarim ko'p xursand qilishgan ularni. Lekin men ularni ko'rmaganim uchun o xursandchilikni qanaqa sodir bo'lganini, ularda qanday aks etganini bilmayman. Meni ko'rganim, men yosh texnik ijodkorlar nimasida maktabda o'qib yurgan paytim raketa yasadi. Raketa? Raketa yasadi. 2 metrlik, 2 metrlik raketalar yasab uchirganmiz. Respublika tanlovlarida ishtirok etganman. O'sha tanlovlarda g'olib bo'lgan paytlarimizda yo raketalarimiz uchgan birinchi masalan Soyuz raketasini yasab uchirganimda uyga kelib uchgan raketani ko'tarib kelganman parashyutlari. Real raketa yasagan. Albatta, albatta, real raketa. Siz boshlovchimisiz, raketachimisiz. Olib kelganimda dadam ko'zlarimda yoshga to'ladi-ku. Dadam hech unaqa bu u qadar nima bo'lgan, u qadar faxrlanib ketgan. Bo'lmasa men borib 10 kulishni olib kelsa 10 kulish topa olmaydigan bor edim-da. Lekin raketa yasagan. Lekin raketa yasaganman. Juda ham qiziqardim. Maktabda o'qituvchimiz o'rgatgan. Zafar degan akamiz bor edi, ustozlik qilgan. Raketa yasaganmiz. O'shanda u onam bilan otamda o'sha men birinchi marta raketa yasab uchirganimda u paytlar kosmonavt bo'lish degan bir orzu bolalar uchun birinchi narsa edi. Ya'ni har kim kosmonavt bo'lishdi, Gagaringa o'xshab uchishdi, bu eng katta ideallar ular bo'lgan. Eng katta intiladigan nuqtalar ular bo'lgan. O'shaning uchun qishloq bir suruv qishloq bolalarining ichida kimdir bolasi raketa uchirsa bu katta ish bo'lgan. Qahramon bo'lgan. Yoshlik paytida. Shunday. Xo'p. Odamzod borki, u yoshlikda bo'ladimi, katta bo'ladimi, xato qilamiz deb baribir. Noixtiyoriy, majburiy holatda ham xatolar qilib qo'yamiz.
bu ham o'zimizga bog'liq bo'lmagan holatda, mana shu holatda ota-onangizni qalblarini ortib qo'yganingiz. Nima mavzuda, nima holatda bo'lgan? Buni biladi odam o'zi baribir. Eh, mana shu narsani qilmasam otam yoki onam mendan ranjimagan bo'lardi. Lekin mana shu xatoni qildim deb ranjitgan holat ham bo'lgan. Bolalikda ham mayli. U sizni harigacha o'zingiz kechirmaysiz. Men aqlimni taniganimdan keyin men hech eslamayman qattiq bir ranjitganimni. Chunki otamga ham nisbatan, onamga ham nisbatan adobsizlik qilish o'lim bilan barobar. Bo'lgan uchun doim bu narsaga diqqatli bo'lganman. Hech bir shaklda haddimdan oshib ikki og'iz gap gapirgan odam emasman. Gapira olmayman ham. O'zimga ravo ham ko'rmayman. U hali gap bir narsani amalga oshirish haqida ketmayapti. Bu juda ham diqqatli bo'lgan uchun. Kichkinaligimda balki hali aqlim yetmagan paytlarda unday xatolar qilgan bo'lishi mumkin. Ko'chada urushib kelgan bo'lishi mumkin, boshqa qilib kelgan bo'lishi mumkin. Yoshlikda bo'ladi, lekin aql masalan men qo'y boqardim, masalan o'zimni nima qila olmaydigan bir kuni qo'y boqardim o'tloqlarda bir o'tni ushlab qo'ydim, zaharli o't ekan shekilli edi, men uni bilmayman, keyin aytishdi shu o'tlardan bo'lgan, yuzimga tegib yuzim u qadar qichishni boshladiki chida bo'lmaydigan yonib ketyapti go'yoki butun yuzim. O'shanda onam ertalabgacha yuzimni yelpib o'tirganda ertalab kechki ko'zlari qizarib, ko'zlaridan yosh, u qadar ranjiganman o'zimdan. Nimaga, ya'ni men uni bilmayman, men bolaman, o'qisam 5-sinf sinfda o'qirman, 4-sinf sinfda o'qirman. Qayerdan bo'lgan u qo'lim nimaga tekkanini, yuzimga nega tekkizganini bilmayman, lekin meni deb onamni o'sha kuni uxlamayotganini menga u qadar katta bir yuk va aybdorlik hissini olib kelgan. Hozir ham eslasam bilaman, oddiy bir hol, bir ona uchun hech narsa, bolasini masalan bir kecha uxlamasdan necha kechalar men bilmagan uyqusiz bedorlik bo'lganda endi bizni katta qilguncha, lekin men ya'ni bir odamga azor beryapsiz va u siz azor berayotganingizni bilib turibsiz va qo'lingizdan hech narsa kelmaydi, ya'ni boyagi yuzdagi nima to'xtamayapti. Ana shu payt yoshligim esimga kelganini shu aytayapman, u qadar og'ringanmanki bolalarcha. Masalan hozir onamdan so'rasam, onam buni aniq eslolmaydi. Hozir balki eshitayotgan bo'lsa uni ham eslolmasliklari mumkin, lekin menda o'sha og'ir bir og'riq bo'lgani uchun, nega unaqa bo'ldi ya, nega qo'lim shunaqa bo'ldi deganim uchun hozir esimga shu keldi. Aytib bering, onangiz qayerdalar hozir? Onam hozir Surxondaryoda. Kameraga qarab onangizga nima degisi kelyapti, hamma ko'rsin. Onalar haqida hozir insho yoz desangiz, men sizga 50 bet insho yozib beraman-da. Lekin qani onangga nima deysan desangiz, shu kerak menga, shu kerak menga. Abdukarim Mirza nima derkan? Men shunga qiziqdim hozir. Onasi turibdi qarshisida. Mana shu ko'zimda yumganda qisqa-qisqa kadrlar o'tadi-ku. Meni nimamda, hayolimda onamda mungli bir ko'z bor. Ko'zimni yumganimda u ko'z keladi esim. Va aqlimni taniganimdan beri men endi onamga ham aytayapman-da bu gapni. Onajon, aqlimni taniganimdan beri shu ko'zdagi shu qarashni o'zgartirishga bo'lgan bir intilish bor ichimda. Va bu nigoh yo meni, men uni shunday qabul qilganman, yo u nigoh haqiqatdan bor va o'zgarmasdir. Men u og'riq nimaligini bilmayman. Bilishni istardim va o'zgartirishni istardim. Qo'limdan kelsa o'sha mungli bir qarash, u qarash kichkinaliklaridagi rasmlarda ham bor, xuddi shu hozir ham bor. Katta bir tug'yonni, bir katta iztirobni aksi deb bilaman.
Ve en kızığı bizde halal, doğru, dürüst buluşke undagan nigah hoş edin. Macbur kıyın. Bizge aitmagan, halal bolasam bolam deyilmagan. O nigahda aldı da halal bulması mümkün. Bunu karın ki, lakin ben bir farzant olarak o nigahda uzgarın isteyim. Yani bir insandı külgende balaya eğleniş sahnesi bana. Hama çindilden külse balaya eğlenedi. Ben anamdaya bunu korgenme. Anamam külseler bir nesadan zaflansalar balaya eğlenedi. Ve ana şu paytlarda yine lahzalarda uşa karışlar, kuzdaki uşa mum yukarı. Başka payt var. Bizge Allah bir farzant olarak ularda bizge kigen hizmetlerini ada etiş imkansız. Bir keçelik uykusunu bizgenini uyqusizligini, haqini, badalini to'lash imkonsiz deyishadi-yu. Qancha xizmat qilsangiz ham o'sha bir kechasini. Biz ham onamizga mana hozir eshitib turgan bo'lsalar, nima qilsak ham baribir u to'la bo'lmaydigan narsa. Men bularni to'lovini qilmasin bilaman. Iloji yo'q-da buni. Nafaqat Alloh, hatto iloji yo'q-da. Şan için, ben anam hakkında sorasayız, onları da yapırmakken adamın maskep kalıyordu değil mi hazır? Yani hiç, ne deysem, barbar yet kız almayayım ben. Onu ne sözde, ne amalde, ne hizmette, hiç ne zaman kereyle miktarı yet kız almayayım ben. Hemen farzantım şimdi, öyle bir kursa, de böyle. Bizden başlayan farzantlar var, uzayız yani farzantlarız var, konu koşullar var, kan karındaşlar var. Abdukarim Mirzayev, Abdukarim, aynen Abdukarim onasını o'sha ko'zini o'zgartira oldi. Tinchlik nasib etsin sizga. Amin. Bu qilgan ishingiz natijasida nafaqat ko'zlari o'zgarishi, ularning umrlari ham uzoqroq bo'lib, sizlarga bosh bo'lishlarini chin yurakdan tilayman. Tomosha qilib turganlar sizlar ham harakat qilib ko'ringlar, onalarining ko'zlaridan o'zgarish qidirishga ijobiy ma'noda bu foydadan xoli bo'lmaydi. Keyingi savolim shundayki, O'zbekistondagi jamiyatda Abdukarim Mirzayev va hali hanuz qiynab kelayotgan yoki Abdukarimni o'zi yechim qidirayotgan nima illatlar bor? Men bir narsani bo'lmasligini xohlayman. Buni qanchalik bizning jamiyatimiz uddalay oladi, uddalay olmaydi, men buni bilmayman. Bugun sotsial media degan nima chiqdi? Ijtimoiy tarmoqlar boshqa. U yerda bir odam boshqa bir odamni mahramiyatini istagancha topdi. Ayol bo'lsin, erkak bo'lsin, shaxs bo'lsin, tanisin, tanimasin, istagancha insonlar bir-birini haqorat qilyapti, istagancha obro'sizlantiryapti, istagancha obro'yiga tajovuz qilyapti. Bir millat olarak, bir millatdoshiga, bir vatandoshiga bunday narsani, bunday yomonliklarni, fitnalarni, g'ibatlarni ravo ko'rish yaxshilikka olib kelmasligini bu shaxs olarak ham, jamiyat olarak ham biz hech qachon unutmasligimiz kerak. Bu dunyodagi muammolar deb. Bu dunyoda hali u oldin masalan men sizni operator ukamiz bilan gaplashib g'ibat qilsam, u bir kishi bo'ladi. Men bugun ijtimoiy tarmoqqa chiqib millionlagan odamlarni oldida sizni g'ibat qilyapman. Menga bu huquqni kim beradi? Qayerdan oldim men bu huquqni? Bu erkdi. Qayerdan keldi bu menga? Kim deb o'ylayapman o'zimni? Kim mudir haqida? Mart bo'lsam kelaman-da sizni oldingizga. Abdulosta kelayman. Okey, men bitta muammo bor, shuni tuzataylik. Shu noto'g'ri deyman. Mart bo'lsam shunday qilaman. Nima qilaman boshqalarga aytib? Yaxshilik istasam siz bilan gaplashaman, to'g'rimi? Yaxshilik istamasam, fitna qilmoqchi bo'lsam, kimnidir obro'sizlantirmoqchi bo'lsam, unda chiqaman. Elda oldiga chiqaman. Va bir kun albatta buning javobini beraman. Va og'ir.
Bu Chotki TV kanaliga yakka-yakka loyihasi, homiyimiz Asl Baraka osh tuzlari. Buni xarid qilishingiz mumkin, siz xaridingizdan, ya'ni foydadan 20% siz istiqomat qilayotgan manzilga xayriya qilinadi. Suhbatdoshimiz Abdukarim Mirzayev. Keyingi savolga o'tmoqchiman, Abdukarim aka, inson dunyoga kelgandan keyin sekin-sekin yaxshilik, xatolar yoki bo'lmasa mumkin va mumkin emas narsalarni o'rganib boradi. Bugungi kunga qadar siz kelib o'sha raketa yasadingiz yoki yana nimadir faoliyatlar qildingiz, hayot davomida yashab, ma'lum bir yoshga yetdingiz. Bugun o'zingizni, shaxsiy fikringiz, dunyo qarashingizda o'sha narsa nima ekanligini topdingizmi? Ya'ni nimani so'rayapmanki, insonning butun umri yetmaydigan amal. Qaysi amal? Yani qilish kerak bo'lgan va umr davomida qisa umri yetmaydi. Bir inson umri yetmaydi bu amalni o'rganish uchun. O'zini o'rganish yetmaydi. Demak, o'zini bu dunyoda milliardlagan insonlar kelib ketgan, to'g'rimi? Sanoqsiz biz bilmaymiz. Ularning ichida o'zini topganlar juda kam. Masalan, hozir men bir nechta ma'lumotlarni aytaman. Masalan, bu haqida hech kim o'ylab ko'rmagan. Juda kamdan kam odamlar o'ylab ko'rgan bo'lishi mumkin. Bu shunchaki bizni tashqi ko'rinishimiz haqidagi ma'lumotlar. Bizni tashqi ko'rinishimiz haqidagi ma'lumotlar bu qadar mukammal va o'lchovli ekan, bizni ichimizdagi ma'lumotlarni biz ko'zimiz bilan ko'ra olmaydigan ruhimizdagi holatlarni anglash uchun qancha vaqt, qancha umr kerak? Masalan, deylik. Bir risoladagidek bir odamdi. U qo'lini uchidan bu qo'lini uchigacha bo'lgan masofa bo'yi bilan bir xildir. Burnini eni bilan bo'lgan masofa ko'zini eni bilan bir xildir. Ikkita ko'zini o'rtasiga qo'yiladigan masofa yana bitta ko'zdir. Ikkita qorachig'idan tushirilgan to'g'ri chiziq ikkita labini ikki chekasiga keladi. Burni bilan qoshidan yonga chiziq tortilsa, ikkita quloqni ikki chekasiga boradi. Har bir odamni boshini olib 7 marta qo'ysa bo'yi chiqadi. Ko'rasiz, bu tasodif bo'lishi mumkin emas bu. Buni anglash uchun, buni tushunib yetish, bu biz insonni eng go'zal sifatda ko'rinishda yaratdik deganda Alloh bu go'zallikni qayerda go'zallik? Bu go'zallik nimada? U qadar santimetr, millimetrgacha qadarki buni tushunish insonni hayratlantiradi. Qo'ngrab yig'lashi mumkin inson buni oxirigacha tushunib yetsa. Masalan, bizning qonimizning eng toza bir qismi miyamizga aylanadi. Jismimizda aylanib yurgan qon miyamizga chiqarkan filtrlanadi. Agar ichida virus bo'lsa, uni o'tkazmaydigan filtr bor. Necha sekundda o'tadi u? U qanday filtrki uni aniqlab ham tozalab o'tkazadi. Bularni anglash inson o'zini anglashiga bo'lgan bu urinishi. Umrini oxirigacha harakat qilsam, oxirigacha o'zini anglab yetaman, chunki o'zi bir koinot. Mana butun koinotni o'rganishga qancha kuch sarflansa, inson o'zini o'rganishga o'shuncha kuch sarflashga majbur. Va topadi oxirgacha topolmaydi. Bu aytgan esa umr yetadi yetmaydi. Demak, siz dunyo qarashingizda shunaqa. Bu shaxsiy fikringiz, to'g'rimi? Albatta. O'zini tanigan Robbisini taniydi. O'zini tanimagan Robbisini tanimaydi. Taniyman deb o'ylaydi xolos. Bu meni gapim emas, bu olimlarimizga. Hozirgi yetib bergan bosh o'lchovi, ko'z o'lchovi buni Bu ilmiy tasdiqlangan rassomchilik institutiga borsangiz, butun rassomlar mana shu asoslarga ko'ra rasm chizishadi. Bundan boshqacha bo'lishi mumkin emas. Ha, boyagi jismonan bir kamchiligi bo'lsa, boshqa bo'lsa, bu men aytayotgan narsalar o'zgarishi mumkin. Lekin bu boyagi hozir men aytayotgan o'lchovlar, bu men o'zim o'ylab xayolimni mana shunaqa deb aytayotganim yo'q. Bu isbotlangan, hayratlangan bir katta bir nima. Abdukarim Mirzayevni muhimdan da muhimroq deb bilgan narsalari nima o'zi uchun? Yolg'onga aralashib qolmaslik men uchun katta muhim. Ya'ni uni siz istagan yolg'oningizni olib kelib qo'yishingiz mumkin. Bu katta bir fitnani olib kelib qo'yishingiz mumkin.
katta bir yolg'onni olib kelib qo'yishi mumkin. O'shalardan uzoq turish. Chunki inson o'zi bilmagan holda bir yolg'onga ishonsa hayotini, nafaqat bu hayotini, u hayotini ham qo'ldan chiqarib qo'yishi mumkin. Yolg'onlarni rost deb yashashdan katta falokat bo'lishi mumkinmi? Agar ana shunday falokatning ichida bo'lib qolish, bu katta bir fojiada inson uchun. Alloh har doim mana shunday yolg'onlardan bizni asrasin, ya'ni juda qo'rqaman. Ya'ni ichimda o'zim bilmagan yolg'onlarni paydo bo'lishida. Muhimdan-da muhimrog'i shu. Albatta. Chunki unda men hamma narsani o'zim bilmagan holda yutqizganlar qatorida bo'lib qolaman. Abdugani Mirzayev ibodat qilayotgandami, dasturxon ustidami, biror-bir marakadami, qachon bo'lishidan qat'iy nazar qo'lini duoga ochib duo qilayotganda hech qachon o'sha tilakni esdan chiqarmaydigan, Allohdan so'raydigan tilagi. Xohlasangiz javob bering, xohlasangiz javob bermang. Allohumma robba Jibril va Sirofil va Mikail va Muhammadin nabiy sallallohu alayhi va sallam a'uzu bika minan nar. A'uzu bika minan nar. A'uzu bika minan nar. Jabroil alayhissalomning robbisi bo'lgan Mikail alayhissalomning robbisi bo'lgan Alloh. Isrofil alayhissalomning robbisi bo'lgan Alloh. Muhammad sallallohu alayhi va sallam robbisi bo'lgan Alloh bizni qiyomatni Allohdan saqlagan. Deb aytishdi. Hech esimdan chiqarmayman. Har duoda islom. Har duoda. Birinchidan bu bizga o'rgatilgan duo. Allohni eng go'zal narsalarni egasi ekanligini, yaratilishlarda eng go'zallari, eng mukammallarni egasi ekanligini yodga olib, eslab, keyin undan o'zimiz uchun bir yaxshilikni so'rash. Abdukarim Mirzayevni mana shu dunyoda ko'nglini tog'dek ko'targan narsa yoki kimdir, yoki nima? U hech qachon esdan chiqarmaydi shu ko'ngil ko'tarilgan holatini. O'qishga kirganimda shuna xursand bo'lganman, esimga tushib ketdi. Shu darajada. Yo'qotdim. Undan keyin u darajada xursand bo'lmadingiz. Hali o'qishga kirganimchalik boshqa hech xursand bo'lmadim. Xo'p, hech qachon esingizdan chiqarmaydigan juda ham qattiq qiynalgan paytingiz bo'lganmi? Ruhiy istiroblar ko'p bo'lgan. Ruhiy istiroblar, ya'ni qiyinchilik deganda men faqat shuni bilaman. Inson hayotda ranjiydi, og'riydi. Xursand bo'ladi. Bu narsalar bor. Og'irgan narsalarni eslab yuradi, xursand bo'lgan narsalarni unutadi inson shuni. Demak, ruhiy qiynalishlar ham bo'lgan. Albatta bo'ladi. Istirob, huzun, mahzunlik, og'riqlar insonni o'stiradi va u kerak. Usiz inson yasholmaydi. Usiz inson istirobsiz inson emas. Insonni yagona harakatlantiradigan, insonni yagona yashatadigan, insonni yagona o'stiradigan, insonni Robbisini tanishishiga bo'lgan harakatga olib keladigan yagona narsa istirobdir, og'riqlardir. Nechiga kirdingiz? 39. Farzandlar nechta? 3ta. O'g'il, bitta o'g'il, ikkita qiz. O'sha bitta o'g'lingizga qaysi yoshingizgacha bo'lgan davringizni tilamagan bo'lardingiz va qaysi yoshingizdan keyingi davr tilagan bo'lardingiz? Aynan shunaqa bo'lishligini. Men o'g'limga yaxshilik tilayman. Insonni men hayotimga qaraydigan bo'lsam, yoshlarimni qaysidir yoshimni tiladigan bo'lsam, ma'lum bir qismi yaxshi o'tgan, ma'lum bir qismi yomon o'tgan. Bir ota bir bolasiga bir ota bir kamon, farzandi bir o'q bo'ladigan bo'lsa, o'zini bir joydan qishayib manziliga yeta olmagan bo'lsa, o'sha kelgan joydan to'g'riroqqa otishga intiladi. Ya'ni shu biz yetmagan joylarga yetishini, biz xato qilgan joylarda xato qilmasligini, biz qoqilgan joylarda qoqilmasligini tilayman. Umrimda qaysi bir qismi tilarding deydigan bo'lsangiz, eng yaxshi qismdan. Chunki ich-ichida hammasi. Demak, Abdukarim aynanligicha farzandiga ravo ko'rmaydi. Yo'q. To'g'rimi? Demak, qaysi joylarni olib tashlagan holatda albatta keraksiz. Albatta, keraksiz xatolar unaqa narsalar juda ko'p. Xuddi o'zingizga o'xshagan odam sizni kuyovingiz bo'lishigacha. Men o'zimni juda yomon odam deb bilmayman. Bilasiz, bilmayman. Demak,
Yani özümde juda yomon bir odam deb bilmayman. Agar unday desam, men özümde yaxshi deyotganim yo'q bu bilan. Lekin juda yomon emasman. Agar yomon odamman desam, özümge nisbatan nima deb qilgan bo'laman deb o'ylayman. Ya'ni nima deydi, ortiqcha kamtarlik, manmanlik deydi-yu, oltalik qilgan bo'laman. Ya, men hozir men bo'lmagan odamman. Akkuratni o'zidagi kuyov tilis o'zingizga. Normal. Kecha radioda boshlovchi, qattadir muharrirlik qildi, yoki bo'lsam faoliyatini aynan mana shu san'atdagi umumiy holatlarda o'tib yurgan Abdukarim negadir bilmayman nega, hozir shuni bilamiz o'rtoqlar. Bugungi kunga kelib biroz diniy yo'nalishdagi hikoyalarga, rivoyatlarga oldingi ijodiy faoliyatdan ko'ra ko'proq kuch tashadi. Bunga nimadir turtki bo'ldimi yoki kimdir gapirsa yoki kimdir o'zi sabab bo'ldimi? Bu nimadan? Meni yaqindan bilganlar, do'stlarim. Bu hikoyalar menda eskidan borligini yaxshi bilishadi. Masalan, men radioda ishlaganman. Men radioda hozirgidek faoliyat yuritishim mumkinmi, mumkin emasmi? Menga ruxsat bormidi, ruxsat yo'qmidi? Albatta davrda demoqchisiz. Yo'q edi. Televideniyada bormidi? Yo'q edi. Men qayerda ishlagan bo'lsam, bunday o'zimda tutishimga ruxsat yo'q edi. Bugun men bir davlat televideniyasida yo radiosida emasman. Sotsial mediada faoliyat boshlagan istaklarim qanday bo'lsa, ichimda nimalar bo'lsa, lekin men aytayapmanki, meni yaqin bilganlar va ya'ni do'stlarim, boshqalar bunday nima deydi, hayotda haqiqatidan unchalik uzoq bo'lib yashamaganimni yaxshi bilishadi. Ya'ni bugun u ko'rindi. Demak, o'sha qaysi ma'noda mumkin va mumkin emas bo'lgan narsalar albatta bugungi darajada faoliyat yuritishga imkon bermagan. To'sqinlik. Xo'p, bugun nafaqat sizda, o'zimda qaraydigan bo'lsa, jamiyatimizga, o'zbek jamiyati to'g'risida gapiraman. Biroz bunaqa yo'nalishda vaqz o'qiydiganlar, bunaqa yo'nalishda fikr bildiradiganlar, rivoyatlar, hadislardan etuvchilar va shunga ishontuvchilar ko'paydi. Etuvchi zo'r, fikr beruvchi zo'r. Hamma narsada zo'r, o'rivini zo'r. Hammasi misol uchun shu kimdir nimadir haqida vaqz o'qisa, masalan, ota-ona mavzusida yoki bu dunyoyu u dunyo haqida, jannat do'zax haqida gapiruvchilar ko'proq degan amal qilishda biroz oqsayapmiz. Buni manda shunaqa sezilyaptimi yoki unaqa emasmi? Endi meni o'zimda shaxsiy fikrimni so'rasangiz, men bu borada odamlarimiz tilida-yu dilida yo'q degan yoki suratida bor, siyratida yo'q yoki dinni tilida yashayapti, aslida yashamayapti, amal qilmayapti, amal qilgan. Men ehtiyot bo'lardim bu gaplarni aytishga. Va bu mavzularga kirishni istamasdim. Nima uchun? Bizni ko'zimizga eng yomon ko'ringan odam ko'chada bizning nuqtai nazarimizda kechasi bilan yig'lab duo qilib chiqayotgan bo'lishi mumkin. Ya'ni bu munosabatlar Alloh bilan uni o'rtasidagi munosabatlar. Uni qanaqa, qay darajadaligini xuddi katta olim deb bilganimiz Allohni eng yomon ko'rgan bandasi bo'lib chiqishi mumkin bo'lganday. Eng yomon ko'rgan bandasi. Ya'ni bizning ko'zimizga ko'rinayotgan xayrli narsalarni hammasi xayrli degani emas. Alloh azza va jalla siz xayrli degan narsalarda xayrsizlik bo'lishi mumkin, xayrsiz deb o'ylagan narsalarda xayr bo'lishi mumkin deb bizga aytadi. Bu savol nimaga berdim, bilasizmi? Ko'p boramiz hammamiz juma namozlariga. Qarab kuzataman, aksariyat holatda bo'ladigan voqea aynan ana shunaqa odamlar ko'p payt duo qilishadi. Duo qilib bo'lib tashqariga chiqishadi. Oldilaridan biron bir haydovchi xalaqit qilib o'tib ketsa, shunaqa darajada so'kishadi. Hozir ibodat qilib chiqmasa Alloh uchun degan fikr keladi. Lekin aslini o'tib ko'rsatadi. Shundan kelib chiqqan holatda men bu savolni berdim sizga. Yo'q, qo'shilmaysizmi bu fikrimga? Bormi, yo'qmi? Yo'q, albatta. Bundaylar hamma joyda bor. Hamma joyda bor. Boyagi agar siz namoz o'qiyotgan paytingiz namozingizdan keyin masalan bolangiz oldingizdan o'tib qolsa, sizni o'sha o'tib qolganidan yo boshqasidan yo o'zingiz tushidan yo baqir chaqirdan
jahliz chiqsa va namoz o'qib bo'lganingizdan keyin siz kimgadir jahl qila olsangiz, kimgadir g'azab qila olsangiz, bu namozni qabul bo'lgan bo'lmagani shubhada qoladi. Nega? Chunki agar namoz qabul bo'lsa, qalbingiz go'zal bir holatda bo'lishi kerak-da. Sizdan yomonlik chiqish kerak emas-da. Siz ya'ni Allohning huzurida bo'lib qaytdingiz. Qanday qilib siz nimadir qilishingiz mumkin? Ya'ni inson o'zini Alloh bilan munosabatlari o'rtasidagi haddini bilib olsa, namozdan chiqyapti. Haddini, darajasini bilib chiqyapti. Ojiz, notavon, hech kim emasligini bilib chiqyapti. Agar bu haqiqat uni ichiga ingan bo'lsa, u qayerda turganini bilib turib, keyin chiqqan bo'lsa, albatta u boyagi siz aytgandek holatlarda qila olmasligi kerak. Qila olayotgan bo'lsa, xayollari qayerdadir. Lekin bu degani namoz o'qimasin undaylar degani emas. Unday nima yo'q. Hamma qalbdan o'qiydimi? Qalbdan o'qimaydimi? Namoz o'qib turaversa, namoz Allohdan qabul. Alloh bir kun nasib qilsa qalblarni to'g'rilab qo'yaveradi. Lekin umid qilib, duo qilib, yalinib, yolvarib so'rash kerak. Televideniyada faoliyat yuritganman, yuritgansiz, radioda faoliyat yuritgansiz. Nimadir yoki kimdir sabab bo'ldimi bu ochiqroq gaplashaylik, televideniyadan ketishingiz shart sharoitmi yoki nimadir sababmi aynan yoki kimdir sababmi? Men televideniyadan o'zim ariza yozib, o'qishga ketayotgan o'qishlarim hal bo'lgandan keyin rahbariyatga kirib, o'z xohishim bilan o'qishga ketyapman, ruxsat beringlar deb ruxsat so'rab, ularning ruxsatini olib va boshqatdan shartnoma tuzib, kontrakt asosida bu yerdan turib ishimni davom ettirdim. Bir yil oldin kontraktlar yangilanishi kerak bo'lganda men bora olmadim, uni yangila olmadim. Men bu yerda turganimda ham ko'rsatuvlar tayyorladim va O'zbekistondan oylik oldim. Demak, ba'zi bir boshqa ketib qolganlarga o'sha kimdir yoki nima sabab bo'lmagan. Menda unaqa sabab yo'q, o'zim aytayman, kontrakt qilib, men bu yerdaligimda yo'ldagi 25 ta 30 ga yaqin, 25 tadan ham ko'p, 30 ga yaqin yo'ldagi odam ko'rsatuvini aynan Turkiyadan turib Yoshlar kanalida efirga uzatishiga erishdik. Do'st xiyonati, do'st deganda bo'limlarga bo'lgan do'stlik nima? Uning xiyonati nima? Nima bo'lsa xiyonat bo'ladi? Agar bugun bir odam bir xatoda bo'lsa va u xatosini o'zi ko'rmayotgan bo'lsa, demak uni bir do'sti yo'qdir. Agar uning do'sti bo'lganda edi, unga bir narsani eslatgan bo'lardi. O'shaning uchun u do'stlarga diqqatli bo'lishimiz kerakki, bizga to'g'ri eslatsin. Ya'ni bizni to'g'rilab turasin. Bizni oyna bo'lasin. Kap. Men ham shunday deb bilaman. Do'st. Demak, siz xiyonatga uchramagansiz. Keling, endi umumiy tarzda o'taylik. Do'st uchun xiyonat nima o'zi sizning qarashingizda? Katta bir sinov. Masalan, misol keltiraylik, mana bu holat xiyonatga kiradi do'st uchun deb ayta olasizmi? Menda bir kamchilikni ko'rib, meni ko'zimga yaxshi ko'rinish uchun va yoki men bilan munosabatlariga putur yetmasligi uchun mendagi u xatoni aytmayotgan odam menga xiyonat qilgan odamdir. Shu nazarda qaraysiz bu xiyonat degan do'stlik xiyonatiga. Shunday. Demak, aynan mana shu holat Abdukarimda bo'lmagan. Yo'q. Men masalan, men do'stlarim kam ko'stimda aytadi, hech ayamaydi. U qadar ayashmaydiki. Hammasini aytishadi. Parcha-parcha qilib. Surxondaryodagi do'stlar ham. Surxondaryodagi do'stlar ham, Toshkentdagi do'stlar ham. Bu to'g'ri deb bilasiz. To'g'ri deb bilaman. Juda samimiy qabul qilaman. Hech og'rimayman. Nohotki sizga yaxshi ko'rinish uchun harakat qilib ko'rgan do'st bo'lmoqchi bo'lganlar bo'lmagan. Uni siz keyin bilib qoldingiz-da, afsuslandingiz shunda. Uni uchun afsuslandingiz. Men atrofimda yolg'on odamlar yo'q deb bilaman. Yo'q, men yo'q. Bo'lmagan ammo. Yo'q, men ko'rmaganman ularni. Ya'ni hayotda yasharkanmiz, kimdir uzoqlashadi, hayot tashvishlari bilan bo'ladi, o'zini hayotini yashaydi, uzoqlashadi. Kimdir yaqinlashadi. Men bularni juda tabiiy qabul qilaman, ya'ni juda ko'p diqqat fokus qaratmayman deb yo'q. Hayotimni bir shaklda yashayapman, halol bo'lishga urinyapman. Hech kimga nisbatan noto'g'ri bo'lmaslikka, noto'g'ri harakat qilmaslikka harakat qilyapman. Va atrofim ham, meni atrofim ham menga nisbatan shunday o'zini tutyapti deb o'ylayman. Bu hammasi nimaga o'xshaydi? Zanjir teoremasida. Bitta joyda ussangiz,
ikiga bo'linadi. Uzmaslikka urinasiz. Bir yaxshi narsani boshlaysiz. Masalan, kimgadir nisbatan nohaqlik qilmaslikka urinib kelyapman deylik hayotim davomida. Bir do'st bo'lsin, bir nohaqlik qildimmi bir marta? Nohaqlik qilinishiga tayyor turishim kerak. Shu o'rinda bir fikr keldi, ya'ni mavzu keldiki, bir so'z bor, ibora bor. Bu bor, demak bu holat ham bor. Qaysi so'zki? Aybsiz aybdor bo'lish. Do'st uchun shu holatda qanaqa munosabat bildirasiz? Siz aybingiz yo'q, lekin u aybdor deb bildi. Men hech qachon o'zimni oqlashga urinmasdim. Hech bir shaklda. Aybdor odam o'zini oqlaydi. Men agar men o'zim bilaman, to'g'rimi? Xato bormi yo'qmi? Xatom bo'lsa, albatta men uzrimni so'rayman, muammoni tuzatishga harakat. Lekin menda u bo'lmasa, nega men o'zimni oqlashim kerak? Shu fikrda qovursan. Istagancha qolishim mumkin. Men majbur emasman. Men unaqa emasman, men sen o'ylagan odam emasman, men bunaqa odamman deb majburlash majburiyatim yo'q. Istagancha, istasa o'zi qidirib topsin, istagan fikrida davom etsin. Ya'ni men agar ichimda nima bo'lganda edi, agar u haq bo'lganda edi, balki unda balki inson bir aybi bo'lsagina uni bekitishga urinadi, aybdor emasdek ko'rsatishga urinadi. Va meni ichimda agar u aytayotgan narsa bo'lmasa, men nima qilaman? Ey, unaqa emasman, men bunaqa odamman deymanmi, demayman. Istagancha nima qilishlar. Bu sizni qarashingizmi yoki hammaga shu tavsiyani beraman? Men shu tavsiyani beraman. Aybsiz aybdor bo'lib qolgan bo'lsa, uni fikrini o'zgartirishga harakat qilish shart emas. Hayot o'zi o'zgartirib qo'yadi hamma narsani. Hamma narsani. Hayot u qadar adolatliki, hammani joyiga qo'yadi. Hech kim o'zi loyiq bo'lmagan joyda turmaydi. Kim qayerda turgan bo'lsa, o'sha yerga loyiqdir. O'sha gap. Tomoshabinlarga juda qiziq bo'lgan ma'lumot. Qaysidirlarida menga ham qiziq bo'lgan ma'lumot. Bugungi kunga qadar Abdukarim Mirzayev bo'lib chiqib faoliyat yuritib, odamlarga boy aytgan ta'siri o'ta degan hikoyalar rivoyatlar etilgan. Men yoshligimda biron bir narsani yodlash kerak bo'lsa, otam shuni olib qog'ozga yozgan, yodlashing oson bo'ladi derdilar. Bu narsani qilganman, bu narsa foyda bergan, natija bergan. Shunga o'xshagan holat. Bugun siz aytayotgan narsalarni kimdir boshini eshitar, anonsini eshitar, ulgurar yo ulgurmas. Qaysi manbadan olinayotganligini aytib o'ta olasizmi bu narsalarni? Ular ham o'qish uchun. Albatta, buni hech nima. Men qayerda o'qisam bu hikoyalarni bir to'plami yo'q hikoyalar. Yozib to'plangan bir to'plami yo'qda men bir joyda. Aynan bir adabiyotdan. Bir adabiyotdan emas-da. O'qiyotgan nima qayerda o'qisam u yerdan bir narsa, masalan, nima kitob o'qisam har doim bir hikoyaga duch kelaman. U hadislar bo'lsin, u rivoyatlar bo'lsin, u hikoyatlar bo'lsin, u kerak bo'lsa umuman zamonaviy bir badiiy adabiyot bo'lsin, bir shaklda yoki internetdan bir maqola o'qiylik. O'zi umuman hikoya janri hamma joyda bor. Masalan, men yaqinda Sa'di Sheroziyning Gulistonini o'qidim, masalan, jonli efirda. Yuzlab hikoyalar bor. Qaysiki o'sha davrda yozilgan. Lekin ularni hammasini bugungi davrda ham bor. O'sha hikoyalarni shunday o'qib, bugungi kunga moslab, bugungi odamning istiroblarini, tushunchalarini, hayotidagi voqeliklarni u yerga qo'yib, bemalol uni taqdim etishlari mumkin. Masalan, deylik, Fariduddin Attorni Mantiqut Tayrida boshdan oxirgacha go'zal hikoyalar. Ularni hammasi haqiqat degani emas. Tarixda bo'lib o'tgan rivoyatlar, boshqalar. Ularni hammasi Navoiyni masalan deylik, Hayrot Rabbani ichida qancha hikoya bor. Hazrat Rumiyni ma'naviy masnaviysini ichida qancha hikoyalar bor. Masalan, ichindagi ichindadir ichida qancha hikoyalar bor. Masalan, bu tasavvuf adabiyoti deb olishimiz mumkin. Hatto oddiy bir Navoiyni bir g'azalini olsangiz, masalan deylik, ikki misrasini ichida qancha bir hikoya bor. U misrani o'rtaga kelish hikoyalari bor, yozilish hikoyalari bor. Mana bularda o'zi umuman hikoyachilik bu bugun yo kecha paydo bo'lib qolgan narsa emas. Yo'q, ertaga paydo bo'lmaydi. Eskida o'sha g'ordagi odamlar g'orda yashagan paytda ham o'sha boyagi aytgan o'rtada olov yoqilib,
atrofida suhbat bo'lganda men bugun nima kiyik ovlashga chiqdim, yo'lbarsga duch keldim deb boshlashganda hikoyalardi. Qiziq-qiziq, yo'q, kiyik nima bo'ldi, unday bo'ldi, bunday bo'ldi deb. Mana shunday Alloh azza va jalla muqaddas kitobida ham hikoya bilan anglatdi har narsani bizga. Payg'ambarlarni hikoyalari bilan tushuntirdi. Ya'ni bu insoniyatni bir suhbatlashish, anglatish, tushuntirish va anglash tilidir. Har joyda bordir. Hamma o'zining uslubi bor. Hammani o'zi. Kimdir qadim-qadim zamonda deb boshlaydi. Ha. Bu formulalar bor. Hikoyada nima bo'ladi? Bir A nuqta bor, bir B nuqta bor. A nuqtani bor ekanda, yo'q ekan, och ekanda, to'q ekan, bo'ri bakovul ekan, tulki yasovul ekan, qarqa qaqimchi ekan, chumchuq chaqimchi ekan deb men bu yerda ta'riflayman. Ta'riflab kelaman. Qahramonni ta'riflayman, u qiladigan ishni ta'riflayman. U yerda makonni sizga yaxshilab ko'rsataman. Xayolingizga empati dedik-ku, patos dedik-ku, siz uni tasavvur qiladigan holatga olib kelganimdan keyin. Bunday bo'ldi. Bir xil, ammo bir kun deyman. Ammo bir kun burilish nuqtasidir. Har bir hayotda, har bir insonda hayotida ammo bir kuni bordir. Yashab kelayotgan tep-tekis hayot o'zgaradigan bir nuqta bordir. Bir zarba bordir, bir yiqilish bordir, bir turish bordir, bir yig'lash, bir kulish bordir. Ammo bir kunlar bo'lish kerak hikoyalarda. O'zgarishlar bo'lish kerak. Hech kim bu A nuqtadan B nuqtaga hech kim bir hayotda tekis kelmaydi. Yiqilishlardan o'tib keladi. Boshqa keyin bu undan keyin unday bo'ldi, bundan keyin unday bo'ldi, undan keyin unday bo'ldi, bundan keyin unday bo'ldi degan bir hikoyachilikda endi hozir internetda ko'payib qoldi aytganingizda aytayapman-da, kuzatar ekanmiz. Xastaliklar bor, kasallik deb bilaman men bu hikoya anglatuvchilarda, undan keyin bunday bo'pti, bundan keyin bunday bo'ldi. Bu bir kasallikdir. Bu bir yolg'ondir. U sababdan unday bo'lish kerak. Bir sababdan bunday bo'lish kerak. U sababdan yoqib borish kerak. Bu sabab bir sabab bo'lish kerak. Bir hikoya qahramonni harakatlantiradigan, uni yiqilsa turg'izadigan, tursa yiqitadigan bir sabab bo'lish kerak. Bog'liq. Undan keyin unday bo'pti, bundan keyin bunday bo'pti. Bu hali bu ishni unchalik ustasi bo'lmaganini, hali yo'lni boshlagan. Endi e'tibor qilishlari uchun aytayapman-da. Lekin o'sha ammo bir kunlar murod maqsadiga yetibdi deganda siz dimiyizda rohatlanish, huzur va bir rozilik bo'lish kerak. Tugaganda. Men sizni istirobga qo'yishim kerak emas. Hikoya aynan. Sizni yashashga bo'lgan, muammolarni yechimiga bo'lgan ishtiyoqingizni uyg'otish uchun aytishim kerak. Men sizni singan bo'lsangiz sindirish uchun emas. Siz zotan yiqilgan bo'lsangiz, nima qilaman men sizga o'xshagan yiqilganlar ko'pligini aytishimda bir mantiq yo'qki. Men yiqilgan, ammo lekin turganlar haqida aytishim kerak sizga. Ya'ni shunday, har bir nimani o'zini bir uslubi bor, yo'li bor. Bu vaqt o'tgan sari rivojlanadi. Masalan, bu menda 2 kunda rivojlangan emas, 2 yilda rivojlangan emas. Yillar davomida, kerak bo'lsa 20 yil davomida. Men birinchi hikoyani litseyda o'qib yurgan paytimda ota-onasi bolalar uyiga borib topshirgan bir bolani tarixi bilan hikoya boshlaganman. U payt men juda yosh, 14 yosh edim va bu hikoya o'sha Denov tumanidagi Chag'anyon gazetasida bosib chiqilgan, o'sha payt gazetani muxbirlari, jurnalistlari litseyga kelishgan, kim yozdi ekan, men bilan o'tirib suhbat qilishgan. Mana bu qismlarni olib tashlaylik, bu qismlari qolsin deb u qadar men to'g'ri va iliq qabul qilishganki, men u qadar hayratlanganmanki, birinchi yozishim edi. Ya'ni juda nimadan boshlangan bu, ya'ni bugun men hikoya aytaman. Unaqa bo'lmaydi, bu vaqt o'tishi. O'rtalab bo'lan o'zi ekan manba. Manba yo'q ekan, o'zi ekan. O'zini tomosha qilishni davom ettirasizlarmi? Shunaqa tushundim. Demak, hech qayerdan olib o'qib bo'lmaydi bu narsani, faqat eshitasizlar, davom etasizlar. Xo'p, savollarim nihoyasiga yetdi. Tomoshabinlar uchun, bugungi yoshlar uchun Abdukarim qaysi adabiyotlarni o'qish tavsiya beradi o'zini tarbiyalash uchun? Bugun men o'zi kitobni, men o'zimni prinsipimda aytaman. Istasa qabul qilsin, istamasa qabul qilishmasin. Men o'zim bir kitob yozmagan odam sifatida, mana bu kitobni o'qisin, buni o'qimasin deb haddim sig'maydi, haddsizlik qila olmayman. Lekin masalan, kitoblar bor, o'zini yo sizga o'qitadi yo o'qitmaydi. Mana kitobni olasiz, ochib o'qiysiz. Yo o'qiysiz yo o'qiy olmaysizda uni. Agar sizda ruhiy bir holatingiz u kitob bilan mos bo'lsa,
o kitobni o'qishda, o'qish uchun sizni ichingizda, ruhingizda, basiratingizda bir ehtiyoj bo'lsa, siz uni o'qiysiz. Agar sizni ichingizda u ehtiyoj bo'lmasa, siz dunyoni eng mukammal kitobi qaysi deb olib kelib qo'ysa ham, uni mana shu deb uni barib o'qiy olmaysiz. Nega? Sizda unda sizni yashash ritmingiz, fikr xayollaringiz, orzu istaklaringiz u kitobdagi ritm bilan tushmagan uchun. O'shaning uchun biz har narsani ochib o'qib ko'rishimiz kerak. Biz masalan men kutubxonaga borib birdan 10-15 ta kitob sotib olishga qarshiman. Chunki uni bittasi ham o'qilmaydi. Men bitta kitob sotib olish tarafdoriman. Har borganda bitta kitob sotib oladi. O'qib bo'ladi, yana borib bitta kitob sotib oladi. O'qib bo'lgan odam sifatida tavsiyangiz yo'qmi aniq? O'z kelinganlaringizni. Masalan, Julius Payotni iroda tarbiyasi degan bir kitob bor. Hozir o'zbek tiliga tarjima bo'lyapti. Uni o'qib chiqishlarini tavsiya qilaman. Hozirgi yoshlarimizni O'zbekistonda o'zgartiraman, yaxshiliklar ko'proq bo'l, maralarga yana ham tezroq yetib borishimiz istayman degan Oq Nilufarlar o'lkasi Finlandiya haqidagi bir kitob bor. Uni o'qishlarini tavsiya qilaman. Endi aniq-aniq sana degan shuni aytayapman-da. Masalan, Richard Bachni kitoblarini o'qishlarini amerikalik yozuvchi tavsiya qilaman. Albatta. Dostoyevskiy, Tolstoylar endi zotan bilishadi ular. Endi men ular balki tanimagan mualliflar haqida aytayapman. Turk adabiyotidan Cemil Meriç'ti. Barcha kitoblari bizi jamiyatimiz uchun suv va havoda kerak deb bilaman. Uni tarjimonlarimiz agar tarjima qilsa va bizi o'quvchilarimizning qo'liga u kitoblar yetib borsa, nur ustiga alondir. Aldigarim, qaysi kitob nima tarbiyasini to'g'riladi? Hamma kitobni bir bittasini deyim, mana bu kitob o'qigandan keyin mana men bu tarbiya aytdimki, sizga hozir odam o'zini to'g'rilash uchun xizmat qiladigan kitob tavsiya qiling desam, bir nechta kitoblarni aytdingiz. O'shalarning ichida qaysi kitob sizni qaysi tarbiyangizni to'g'riladi? Masalan, Julius Payot deylik, hozir iroda tarbiyasi degan kitobi meni o'zim ishongan narsalarda qat'iyatliroq bo'lishimni o'rgatdi. Ya'ni o'zimga nisbatan bir qadar adolatli bo'lishni o'rgatdi. Iroda tarbiyasi kitobi. Siz kuzatayotgan kanal bu Cho'tki TV kanali 2002 loyihasi homiyimiz Asl Baraka osh tuzlari. Siz xarid qilasiz va xarid qilgan manzilingizga foydadan 20%ini hadya etishadi. Suhbatdoshimiz Abdukarim Mirzayev. Muxlislar tarafidan kelgan savollar bor. Aynan bu savollar rejissor tarafidan saralab olingan va mana shu savollarga javob olamiz sizdan. Demak, Husayn Gaimovdan savol kelgan. Hikoyalaringiz ichida o'zingiz hayotingizdan olinganlari ham bormi? Yo'q. Mana bu kelgan savolni ko'p suhbatdoshlarimga berar edim. Bermaslikka o'tgan edim. Bu ularga nisbatan hurmatsizlik bo'lib qolmasligi uchun, siyqasi chiqmasligi uchun. Lekin aynan sizga beraman, xohlasangiz javob bering, xohlasangiz bermang. Ya'ni Ibozur Barberdiyev degan shaxsdan kelgan. Mana shu savolni albatta o'qing. Tushunarli bo'lish, tushunarli javob bersinlar. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamni ko'rsalar nima derdilar? Ya'ni bunday derdim, bunday derdim. Odam sal hayajonlansa, gapini yo'qotib qo'ya, to'g'rimi? Hozir siz aytyapsizki, butun borliqni yaratilishiga sabab bo'lgan inson bilan ro'para bo'lsang nima deysan? O'lib qolardim, boshqa nima qilardim masalan? Ibozor eshitdingiz-a? Sizga javoblari. Xo'p, Sofiya Ergashova, assalomu alaykumdan keyin Abdukarim aka sizdan iltimos, onam tuzalib ketishlari uchun duo qiling. 19 yoshman, 16 yildan beri og'riydilar deb iltimos qilganlar sizdan. Alloh go'zal shifo bersin barcha kasallarimizga. Temur degan yigit Cho'tki TV'da qilinayotgan ishlardan rozi bo'lgan holatda minnatdorchilik bildirib, shunday savol berib turar. Agar to'yimga taklif qilsam, kela olinglarmi? Boshimiz ustiga. Agar borish imkoniyatimiz bo'lsa, nega bormaylik? Agar boshlovchilikka taklif qilsachi? Yo'q. Oshiq Nabiy deb yozilgan ekan. Assalomu alaykum, Cho'tki TV ijodkorlari, iltimos savolimni yetkazib ko'p yozib yubordim, yetkazay deb. Sahobalarni, mu'minlarni, musulmon bandalarimizga mehr muhabbatli bo'lishni va sevib yashash haqida biror hikoya yoki biror motivatsiya bera oladigan narsa aytib bersinlar. Bir musulmon uchun
katta motivatsiya o'zini qaysi nuqtadaligini anglash. Tushunib yetish. Bir misol olarak aytaman. Umar ibn Abdulaziz xalifa bo'lganlarida aytishibdi-da. İkinci Umar deyişadi. İki yıllık halifalikleri davrida birorta aç adam ve birorta uylanmagan adam qolmagan. Uylanganlari da ayolları aytgan ekanlar ki, men endi başımga bir iş geldi. Katta bir yumuş vazifa bo'ldi, berildi menga. Men seni ko'nglingga qaramasligim mumkin. İstesang ajrashing mumkin degan ekan. Va 2 yil davomida ayollarning ko'ngliga qaramagan. Va bu 2 yilda birorta odamlar ihson qiladigan odam qidirib qolishgan. Ana shu odamga aytishgan ekan. Siz payg'ambarimizni yotgan joylaridan o'ziga ham joy qilsiz bo'lmaydimi? O'sha ko'chib borsiz bo'lmaydimi? Vafot etganingizda o'sha xalifa olarak o'sha yerga ko'mishadi deganda. Meni hayolimga bu narsa kelishi va men o'zimni shunga loyiq deb o'ylashimdan ko'ra menga bu dunyodagi har qanday azobni chekish yaxshiroqdir. Faqat do'zax azobidan boshqa degan. Ya'ni men u qadar xatsiz bo'lamayman. Bugun biz hammamiz o'zimizga bir shaklda baholar bera olamiz-da. Nega? Nega nima uchun meni hayotimda bunday bo'lyapti? Qaysi gunohim uchun, qaysi yomonlik uchun deb ko'p nola, fig'on chekamiz o'zimizni bir narsa deb o'ylaganimiz uchun. Keyingi nimada men senga ovoz bermayman, Allohim deya olmaymiz-ku? Keyingi saylovda. Butun olamni yaratib qo'ygan. Bu haqiqatni unutmasdan yashash. Har kuni, har kuni o'ziga kimligini eslatib, haddini bilib yashash. Qarang nima deyapti? Meni xayolimga bunday narsa kelgandan ko'ra, kelishidan ko'ra, men nima azob bo'lsa olishga roziman, faqat jahannam azobidan boshqa, deyapti. Ya'ni u qadar o'zini shu qadar 2 yilda musulmonlarning hayotini u qadar bir yaxshi holatga olib kelgan, istaganimizcha maqtashimiz mumkin bo'lgan ikkinchi Umar degan bir unvon degan deb ta'rif etilgan bir odamni o'zini qayerga qo'yayotgani haqida gap ketyapti va biz hech kim bo'lganimiz holda o'zimizga baho berayotganimiz baholar haqida gap ketyapti. Meni bilganim motivatsiya bir mo'min uchun mana shudir. Haddini bilib yashash bir motivatsiya. Qayerdan olindi, hozirda qoldim bu. Yo, albatta bu tarixda bor, albatta bu kitoblarda yozilgan. Xo'p. G'ulomjon Sadullayev. Salom Abdukarim aka, siz juda ham sabrli odamsiz. Sabrli bo'lish oson yo'lini ayting. Sabr qilgan amallarimizga beriladigan savob juda ko'pdir. Biz ularni ko'lamini va o'lchovini dunyoviy aql va tasavvurlarimiz bilan o'lcholmaydigan darajadadir. Bu dünyada biz nima ko'p istaymiz? Qancha biz istagan narsa bo'lsa baxtli bo'lamiz. Sabr qilganimiz uchun bir narsaga, isyon qilmaganimiz uchun, rozi bo'lganimiz uchun beriladigan narsalar u qadarki bizning aqlimizga ham sig'maydigan. Shuni o'zi yetarli bo'lsa kerak bu. Masalan men aytamanda, bir inson deylik. Bir haqiqatni anglab yetdimi? U haqiqatni izdan tushmasligi, uni o'sha haqiqatni anglagani va e'tiqodiga nisbatan shubha uyg'otadi. Masalan, men bir narsani rost deb o'ylasam, qanoat hosil qilgan bo'lsam, men u rostni har qaysi yo'l bilan himoya qilaman. Men himoya qilmasligim mumkin qachonki uni rostligiga shubha tug'ilsa, ichimda shubha bo'lsa. Agar shunday bo'lsa, meni kurashadigan yagona ishim shubhadir. Boshqa hech narsadir atrofda. Tushunarli. Munosabat bildirib ketasiz, bu yerda javob bermaysiz. Men munosabatni chunki sizgacha bildiraman hozir. Veliki deb yozilganlik ostida bu inson bilan suhbat qilish uchun ancha zehningizni oshirishingiz kerak.
Men suhbatdosh shu kunga qadar tanlaganimda undan zehnli ekanligimni isbot qilish uchun suhbat qilmaganman. Buni jahl sifatida tushunmaysizlar. Fikrlash dunyo qarashlari falsafasi boshqalardan katta farq qiladi. Men buni inkor qilishdan suhbat qotganim yo'q, hurmatli Veliki Nikosida fikr bildirgan inson. Bunga fikringiz bo'lsa bildirib keting. Men boyagi mahramiyat deganda mana shu narsalarni nazarda tutyapman. Qo'rqmasdan boshqalar haqida fikr bildirganda ayamaslik va haqorat chegaralarini qo'rqmay buzish. Meni erkim sizni erkingiz boshlangan joyda to'xtaydi. Meni erkinligimda ozodligimda chegarasi sizni ozodligingiz chegarasi boshlangan joyda to'xtaydi. Biz ana shu chegarani bilmaymiz. Bu boshqa fikr bildirgan odamga ham tegishli. Albatta, qanday ya'ni sizni shaxsiyatingizga bo'lgan bunday so'zlarni bunday qurilishi sizni ranjitishi mumkin, to'g'rimi? Bu chunki sizni aqlingizga xitob, sizni mavqeingizga xitob qilinyapti. Ehtiyotkor bo'lishimiz kerak, ya'ni bir-birimiz bilan. Sal biz sharq odamlarimiz, nima tonki deyiladi deb qo'yadi, vostok ton. O'sha nozik nuqtalar yo'qolib ketyapti. Mara 098 ning ostida assalomu alaykum deb boshlaganlar va cho'pon YouTube'ga hikoyasini aytib bering, iltimos muxlislaringizdan debdilar. Cho'pon YouTube ketdi degan hikoyani. Endi u hikoya uzun hikoyada endi. Uni shu bolalar kanalda linkini qo'yib qo'ysa pastdan ko'rib olishsa bo'lmaydi. Eting, eting shuni siz eting ular. Cho'pon YouTube ketdi degan bir hikoya bor yo'ldagi odam kanalida. Hozir shoshib aytib uni eng kerakli joylarini tushirib qoldirgandan ko'ra qaytib uni ko'rib olganlar yaxshi deb bilaman. Begzod Ibragimov shunga salom alaykdan so'ng iltimos qilyaptilar va chotki qilib debdilar, ya'ni urg'u berdilar bu narsaga. Chotki qilib tushuntirib bering, ikki qator bo'lsa ham kechirimli bo'lish haqida, toki men xato qilgan inson meni kechirsin deb iltimos qilibdilar. Begzod Ibragimov. Ertaga qiyomatda bir odam biz kechirmaganimiz uchungina do'zaxiy bo'lib qolish yoki biz kechirmaganimiz uchungina yomonliklar tarozida yomonliklar tarafi bosib ketishi bizni qo'rqitish kerak. Alloh azza va jalla ham bizni kechirmasligi mumkin. Bizni ham kimdir kechirmasligi mumkin. Ya'ni biz kimnidir faqatgina bizni kechirmasligimiz uchungina noqulay yashashiga indamay turishimiz kerak. Hayotida bir og'rinib, istirob bilan kechirilmagan biri bo'lib bog'lab qo'yish, men seni kechirmaganman bu ishing uchun. Sen meni oldimda mulzam va bo'yin egib yashashing kerak degan bir hukm berish darajasida jur'atli bo'lmasligimiz kerak. Biz hech kimmiz. Xo'p, Abduhalim Adhamjonovdan iltimos kelgan. Salom alaykdan so'ng xol-ahvol so'raganlar, cho'tkida ijodkorlarga rahmat deganlar va umumiy qilib aytaman, kibrlanib ketmaslik uchun, mandan siramaslik uchun biroz maslahat berib ketsiz, chuqurroq iltimos qilib. Ichimizga kirgan havoni chiqarish bizga bog'liq emas ekan. Chiqqan havoni qaytib ichimizga tortib olish ham bizga bog'liq emas. Agar bizga bog'liq bo'lganda edi, agar bu ishni biz qilayotganimizda edi, uxlagan paytda o'lishimiz kerak. Uxlaganda nima qilganimizni esda olmaymiz-ku, to'g'rimi? Lekin nafas olib chiqarishda davom etamiz. O'lmaymiz. U qadar ojizmizki, bizni nafasimizni o'zimiz olib, o'zimiz chiqaryapmiz deb o'ylaymiz. Biz buni qilmayapmiz. Shunday ekan, qaysi jur'atimiz bilan kibrlanamiz boshqaga? Bitta nafas o'zimiz ololmas ekanmiz. Bir nafas ololmasak, bir nafasimizni bir kirgani chiqmay qolsa o'lamiz, bir chiqqani kirmay qolsa o'lamiz. Ya'ni u qadarimiz. Nimamizga kibrlanamiz? Kimmiz biz? Javob shu. Shu. Rahmat. Xo'p, assalomu alaykumdan so'ng Nostaj deb yozilgan nikosida keldim.
umumiy ma'nosini tushuntiraman. Bugungi kunda eri va bola chaqasini uyga o'tkazib qo'yib, chet ellarda musofirchilik, tirichilik qilib, oilasini boqayotgan ayollar haqida bu qanchalik to'g'ri va bu narsaga fikringizni bilishmoqchisiz. Men bir ayoldi. Oilasidan uzoqda bo'lishi tarafdor emasman. Buni bir inson olarak, bir musulmon olarak to'g'ri deb bilmayman. Lekin insonlar o'ziga bu ishlarni qilish uchun bir sabab ko'rsatishadi. Mana bu sababga ko'ra, bu sababga ko'ra, bu muammo sabab, bu kamchilik sabab deb sabablar ko'rsatiladi. Men istardimki, o'sha oilasidan uzoqlarga ketayotgan ayollar o'sha sabablari qanchalik rostligi haqida o'ylab ko'rsin. O'zlarini oiladan uzoqlashtirishga vaj qilib ko'rsatayotganlari sabablari qanchalik haqiqat bilan bir xil ekanligini o'ylab ko'rsin. Chunki nega buni deyapman? Boya aytganimdek, bizni harakatga keltirayotgan ko'p narsalar bizni jamiyatimiz, bizni hayotimizga urf-odat olarak bir tartib qilib kirgizgan narsalar bor. Siz qilganday men ham qilishim shart, men qilganday ikkimam qilish shart. Unikiga o'xshash kerak, bunikiga o'xshash kerak degan orzu-havas deb qo'yamiz-ku, o'zbekda orzu. O'shanday orzu-havaslar sabab yillar davomida men o'zim guvohi bo'lganim uchun, ko'rganim uchun aytayapman. 5-6 yillar davomida bu yerda bir yoshi nima harakatlanishi cheklanib qolgan bir odamni boquvchisi bo'lib ishlagan bir ayolni taniyman. 5 yil bo'pti oilasini ko'rmagan. Bu arada o'g'illari uylanibdi, qizlarini chiqaribdi. Turmush o'rtog'i kasal ekan. Bir ish qila olmasgan. U ayol 5 yil bola chaqasini ko'rmasdan halol ishini qilyapti, ya'ni men istardimki u ayollarni bizi jamiyatimiz o'sha oilasida saqlab qolishdi yo'llarini o'ylab topsa. Men ularni ayblamoqchi emasman. Xato, to'g'ri deb men ularni baho bera olmayman. Har kim o'zini tushgan holatini o'zi yaxshi biladi. O'zi harakatlanish kerak bo'lgan joyda o'zi tanlaydi. Lekin istak olarak aytayapman. Qaniydi shunday bo'lsa edi. Qaniydi onalar bolalardan uzoqlarga ketmasa edi. Qaniydi urushlar sabab oilalar parokanda bo'lib ketmasa edi. Qaniydi? Mana shu qaniydilarda. Bizni bir nima deydi? Bundan boshqa nima qila olmaymizki? Hozir unday desak ham ungasiga to'g'ri keladi, bunisiga to'g'ri kelmaydi. Bunday desak unisiga to'g'ri keladi, bunisiga to'g'ri kelmaydi. Istagimiz shuki, ya'ni to'g'risi shu bo'lardi, yaxshisi shu, xayrlisi shu bo'lardiki, hamma o'zini oilasida qolsa. O'sha yerda yetsa muammolarni biz oxir oqibat maishiy oilaviy muammolari, qorin muammolarini yechib bo'lgan bir nimaga aylansak. Qanchalik ko'rsatgan sabablar to'g'ri ekanligini bilsin dedingiz-da. To'g'ri. Imkoniyati cheklangan bo'lsa turmush o'rtog'ini noixtiyoriy majburiy holatda tirichilik qilayotgandir, lekin bugun to'g'ri muchas sog' bo'lib, mani erkak yomon ko'rib qolsa ham ayolini chet elga jo'natayotganlarcha bitta erkaklarimizda hech qanaqay biz shu darajaga keldikmi bugun ayollarimiz? Bu boshqa masala. Masalan men bugun qishloqlarga masalan biz jurnalist olarak O'zbekistonda yurganda oldin qishloqlarda deylik ayollar masalan deylik qo'ni qo'shnilar to'da bo'lib bir to'rttasi. Hozir kechirasiz-ku men ko'zim bilan ko'rganim uchun aytayapman, balki qishloqlarda yashayotgan do'stlarimiz meni fikrim tasdiqla. Erkaklar to'da bo'lib o'tirib, o'tgan qaytgan ayollarni hisob kitobini qiladigan ular haqidagi fikrlari bilan uyalmasdan birovni oilasidir, birovni qizidir, birovni onasidir o'tirib olib, pista chaqib gurung qiladigan to'da bo'lib ko'chalar boshida uyatli albatta. O 4-5 oylab, 1 yillab oilasidan uzoqqa ketib, yana boyagida aytayapman, tirikchilikni vajidan
ketayotgan bo'lishi mumkin. Yana bir marta aytayapman. Qanchalik o'zlarini ishontirayotgan narsalar. Men yo'q u narsa demoqchi emasman. Qanchalik majbur ketishga. Buni o'ylab ko'rish kerak. Agar ketgan bo'lsa, qaytganda men qancha endi xatlar keladi. Odamlar xatlar yozadi. Men hech havodan olib gapirmayapman. Ishlab qishda sovuq tushganda u uzoq yurtlarda vatanga qaytib, qishlog'iga qaytib kelib, topgan pulini ichib, har kuni ichib, uyga kelib xotinini savalab urib topgan pulini qishi bilan qishloqda o'sha vinolarini har bir ko'chada bilasizmi nechta vinoxonalar bor? Juda ko'p. Men endi maktublardan nima qilib aytaman? Ish uchun emas, lekin maktublardan bilaman. Bilaman, demak, har bir ko'chada 2-3tadan vinoxonalar borligi va o'sha Rossiyalarda boshqa joylarda ishlab kelgan ayrim erkaklarimizni o'sha topgan pullarini o'sha qishi bilan o'sha boyagi nima deydi? Shovqinli bir shaharlarda tempida o'rganib qolib, qishloqda sokin bir tempiga tusha olmasdan alamlarini o'sha ichkiliklardan olib, keyin borib ko'ziga xotini xunuk ko'rinib, yomon ko'rinib, uni savalab, bolalarini savalab, keyin yana kunlar isib ketishi bilan yana o'sha uzoq yurtlarga go'yo pul topaman deb ketayotgan haqida aytayapman. Besh xil barobar hamma shunaqa demoqchi emasman. Afsuski bundaylar bor. Havodan olmayapmiz. O'qiyotganimiz uchun, odamlar yozayotgani uchun, buni bilganimiz uchun aytayapmiz. Afsuski bundaylar bor va bu juda uyatli holat. Bir erkakni, bir millatni erkagini, g'ururini paymol bo'lishi, o'zini kimligini unutishi. Ayoliga suyanish mumkin, erkak ayoliga suyanadi, suyanmaydi emas. Tirgak o'laroq suyanadi. Boquvchi o'laroq emas. Chunki erkaklarimiz iqtisodiy nochorligi uchun, iqtisodiy kemtiklari, kamchiliklari borligi uchun, qo'llari uzatgan joylarga yetmayotgani uchun obro'sizlangan nuqtalari. O'sha ayollarni harakat qilishga jur'at topishi erkakni obro'sizlanishidandir. O'z-o'zidan ayollar unday jur'atli bo'lib bizni boyagi onalarimiz oldin eskida, masalan, momolarimiz o'sha nimalarda otlarning tepasida o'tirishgan chiroyli qilib, fayt nimalarda ot aravalarda yurishganda endi keyin bir zamon keldiki, ularni tushirib erkakni oldiga qo'yib qo'yishdi, er-xotin qo'shhokiz. Naqamasdi. Ayolda o'zining vazifasi bor edi. Erkak bilan qo'shilib nima tortish? Arava tortish kerak. Arava tortish kerak emas edi. Rahmat. Feruz Norov yozibdilar. Assalomu alaykum Abdukarim aka. 10 yildan beri ajralgan oila yarashib ketishi uchun hikoya aytib bersangiz. Rahmat kattakon debdilar. Nima ishlayapsiz qo'yasizmi? Yo, men unaqa nima bilan faoliyat bilan shug'ullanmayapman. Hikoyalar desa endi odamlar oilani u muqaddaslikka oila a'zolari tomonidan putur yetkazilsa, sindirilsa u oilani ko'zasi sindirilganidir. Ya'ni sindirildi-da u. Yana oddiy qilib aytaman. Bir narsa sinsa, demak u sinibdi. Istasiz tiklang, istasiz boshqa qiling. Nur ustiga nur tikla olsangiz. Lekin men qarab ko'rganim 1/1. Shuning uchun sindirmaslikka urinish kerak. Muqaddas degan narsani nimaligini tushunish kerak. Or nima? U oilaning nomusi nima? U oilaning iffati qayerda? Ularni bilish kerak. Unga ko'ra tarbiyalanish kerak. Sindirib qo'yib, oilani buzib qo'yib. Endi buzilib qoldi, qana yaptik. Bu qiyin masala. Demak, yirtiq yamoq bo'ladi, aslidek bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Va bu iltimosnomani jo'natgan odamga to'liq mashaqqa ham deyishimiz mumkin. Abdukarimni aytib beradigan rivoyatdan ham foydasi yo'q. Bu narsa, ya'ni men aytib ularni nima bu rivoyatlar odamlarni bu aniq etilgan 10 yildan beri ajrashgan oilani yarashib ketishiga xizmat qilish uchun hikoya aytibdi. Unaqa hikoya yo'qki. Hikoyalar bir fikrdir. Bir g'oyadir. Bir aytilish kerak bo'lgan gapdir. Men hozir aytgan gapim ham bir hikoyadir o'zi. Masalan, haqiqat egiladi, bukiladi, lekin sinmaydi. Deymiz-a?
Oyla bu haqiqatdir. Bizi haqiqatimizdir. Bizi oylamızdır. U egilmeydi, u bükülmeydi, u sına. U egilib, yaqa bükülüb. Oyla ona qabılmaydı. Oylanı tamalı bulan. U tamalini saqlashga hamma birdek harakat qiladi. Uni o'sha o'rtadagi ustunini yiqilmaslik uchun hamma birdek kurashadi. Erkagi ham, ayoli ham kimdir kurashmasa, u sinadi. Istang uni tiklang, istang tiklamang, siniq ustun siniq ustundir. O'shaning uchun boshidan hamma harakat qilish kerakki, qayerdaligini bilish uchun. O'shaning uchun juda ehtiyot bo'lish kerak. Hayot o'yin emas, o'yinlar emas. Menga bu yoqadi, senga bu yoqadi, menga bu yoqmadi, senga bu yoqmadi. Men seni yaxshi ko'raman, men seni yomon ko'raman, yoqib qolding, yoqmay qolding. Kim bunday o'ylayotgan bo'lsa, kimdir oilani nima deydi, yengil olayotgan bo'lsa, istagan narsamni qilaman, men buni istayapman. Istagan narsangni qil, u oilasi qil. Qilasan, hayot seni majbur qiladi istagan narsangni qilishga. Lekin u oila bo'lmaydi yerda. Istaganing chiqa, xohlaganing chiqa. Lekin kechirasan. O oylarda o narsani qilishingda ruxsat yo'q edi. O oilaning qonunlari shunday. O oilaning chegaralari shunday qurilgan. Ista kir u chegarada yasha, istamasang majbursan u chegaradan chiqishga. Bir odam ikkinchi odamni oldida uni erkak bo'lsin, ayol bo'lsin, farqi yo'q. Uni haqiqatlarini hurmat qilgan va u haqiqatlarga bo'yinsungan vaqtda bordir. İçide isyon bo'lsa, ketishga mahkumdir, o'zini o'zi mahkum qilgandir. Chunki inson bir umr o'zini majburlab bir joyda qola olmaydi, baribir bir kun baqirib yuboradi, qichqirib yuboradi. Demak, bir so'z bilan aytganimizda, Abdukarim Mirzayevni yoki bo'lmasa boshqa yana bironta odamning rivoyati, hikoyati endi tuzilgan oilani ajrab ketmasligi uchun hali qilinmagan xatoni qilmaslik uchun xizmat qiladi, lekin ajrab bo'lgan oilani to'g'rilashlikka xizmat qilishiga albatta eng yaxshisi yo'q bu. Ya'ni muzokara, kelishish. Lekin nuqtalar borki, kelishishdan ancha o'tib ketgan. 10 yil ichida ayniqsa, 10 yil o'tdilar. Assalomu alaykum, Alloh rozi bo'lsin. Toshkentdanman. Savolim, hayotimizda olimlarga eng ko'p tosh otiladi. Sababi nimada deb o'ylaysiz? Debdilar. Arabcha yozuvda yozilgan. Mevali daraxt bo'lganlar uchun. Uz blogger Uz. Salom aka, Abdukarim aka, men Sirdaryodan bo'laman. Sharofiddinman. Iloji bo'lsa ona haqida she'r aytib bering debdilar. Do'stimiz Lazizjon Bahromovning bir she'ri bor edi. Endi to'rt qatorni aytib beraman. Ona, yuragimda simillar og'riq. Hayot girdobida berayapman jon. Doim yaxshilikni istadim, biroq afsus. Jajji qalbda laxta, laxta qon. Ezgi tuyg'ularim bo'lmoqda barbod, asli sof yurakka tushmoqda dog'lar. İnsaf ve vicdanın bazar kesat. Ona bu yaşışta kalmaydı sağlar. Katı rahmet. Nargize Sattarova. Assalamu alaykum çocuklar ve icatkarlar. İşlerinizde ahmet dileyim. Ben bu insanı muhlisiydim. Ve her daim ben telefonda bu insanı kuzat duruyordu. Hocanımda gap eşitlerdim. Lekin bir gün beni padişah keferleydi rivayetini korup. Bugün onların hocaları yap sizge muhlis bu optile tasarlanıp. Şunu it kısmı koyayım sonra geldim. Allah razı olsun. Doğum var ki geçiriz. İçkilikten, hatta ki sizge muhlis bölgelerden güdeyen kursaliklere Allah'ı da. İçkilikten katiptiler. Sizge katta rahmet Abdülkerim eke sok aman bölüm diptiler. Demek ki siz bergen rivayet işle gene yani bir halat. Allah afiyet versin. Allah'ımız ki. Ko'rma buni o'qib qo'yadigan. Bir kun o'sha rivoyatni o'zi ko'rib yig'lagan ekan. Ishlasa juda yaxshi. O'zi bolasiga kelsa. Shunaqa narsalar eshitsam xursand ketaman deb turibsiz. Evet. Javobi shuda, javobi kelayotgani shuda. O'shaning uchun
Ko'proq qilgiz. Masalan, men u qadar energiyam ko'pki. Ishonavering. Mana hozir ketib uyda yana 2 soat jonli efir qilishsam ham charchamayman. Ertalab turib yana jonli efir 2 soat yana charchamayman. Siz yaxshi ko'rasiz. Yaxshi ko'rgan ishingizni. Xuddi shunday. Bormi? Nodirbek Abdurahimov. Assalomu alaykum. So'ng minnatdorchilikdan so'ng qotgan mehnatlaringizga katta rahmat. Hammasi uchun, tilaklar uchun Nodirbek. Bu dunyoda har bir inson vaqti kelib hayotni tark etadi va sizga ham navbat kelgandan keyin sizni qaysi hislatlaringiz bilan yoki nima deb eslasharini xohlaysiz? Bu savolimni o'qiysiz degan umiddaman. Rejissor Brad debdilar. O'qidik. Bir açık bir hakikatte aytaman. Aslında bizde hiç kim eslemeydi. Bu özümüzde aldaştan vazgeçişimiz gerek. Mesela biz bugün dadamızı babasını eslemeyiz mi? Otamızı da eslemeyiz mi? Lekin otamız hayatta yaşarken kutu bize benim babalarım esleyip yaşayan. Oşan için özümüzü bunu aldamaylik. İmkon qadar biz ketganimizdan keyin bir amallar qilaylik bilmadim ki bizga o'shaqda bir shaklda foydasi bor tursin. Bir yo'l quraylik, bir daraxt ekaylik. Bizni hech kim eslamasligi aniq. U o'zimizni aldamaylik. Qo'shilmaysizmi o'rtog'ingiz? Xo'p, men bu savolni ham o'qib eshitiraman. Biroz boshqacharoq berilgan edi bu yuqorida, lekin shu Muhriddin jon degan yigit aynan sizga bo'lgan hurmatlarga behurmatlik bo'lmasligi uchun. Yana bir bor, agar janobimiz sallallohu alayhi va sallamni bitta savol imkoniyati bo'lganda nima savol bergan bo'lardiz? Voya nima qilgan bo'lardiz edi? Endi bitta savol bo'lsa. Men aytayapman-ku, unday imkoniyat bo'lmaydi. Bu bunday nimalarga unday imkoniyat bo'lmaydi. Agar inson aytib, insonda bir hayajonlanish bor. İçidan bir hayajon kelar. Hayajon kelarkan biz hayotda oddiy bir holatlarda deylik bir ko'chada bir yosh qizaloq yig'lab turibdi. Uni ko'rib bizni rahmimiz kelishi, bizni tilimiz tutilishiga, bo'ynimizda nimadir komok deydi-ku ruslar, mana shu buni bo'g'zimga bir narsa kelib tiqildi deydi-ku. Nega bo'ladi shu hodisani, shu qismi? Ya'ni shu o'zgarish jismimizda nega sodir bo'ladi? Ortiqcha darajada hayajonlanganimizda. Men aytamanki, siz butun borliq yaratilishiga sabab bo'lgan Allohni eng sevgan quli, butun insoniyatni o'qituvchisi, yoningizda turgan desa savolmi berasiz? Hamma savolingizga javob berib ketgan bo'lsa, hamma hayotda uchrashingiz mumkin bo'lgan har qanday holatga bir javobni aytib, tushuntirib qanday o'zimiz tutishimiz kerakligini o'rgatib ketgan bir o'y qadar bir shamki, millionlagan shamni yoqasiz, uni nuri kamaymaydi degan bo'lsa. Va bu butun insoniyat u nurdan nurlanib, oydinlanib, munavvar bo'lib yashayotgan bo'lsa, nima savol berasiz? Hamma savolga javob bor-ku. Va qanday u aytibdi-ku, u hol bunday savollar go'zal savol. Yaxshi savol. Qaniydi degan savolda. Qaniydi. Men aytayapman-ki, bir suhbatda aytdim. Alloh azza va jalla aytayapti bizga. Bu joyini kesmaysiz. Alloh azza va jalla bizga aytayapti. Kesmaysiz degan joylarini ham kesmaysiz. Bir odam aytdi-da. Qaniydi uni Alloh va'da qilganki, rizqilarni g'amini yemanglar. Rizqilarga men kafilman deyapti Alloh. Sizlar oxiratni g'amini yeylar deyapti. Bir odam aytdi, qaniydi. Alloh aytsaydiki, rizqilarni o'zinglar topinglar. Oxiratdan g'am yemanglar. Oxirat men sizlarni jannatga kiritaman desaydi. Odamlar nega unday deyapsiz? Buning nima ma'nosi bo'lsa? Rizqimiz topishga harakat qilardik. Topsak topardik. Topmasak o'lardik. O'lsak jannatga kirardik. Degan ekan. Qanid, shunday bo'lganda degan go'zal bir orzuda bu savollar ham shunday. Qanidi deydigan savollarda buni javobi mamday bo'lgan. Mamnaqa savol berardim, deyamiz. Deysiz bo'ldi. Mag'rurdan javob oldingiz deb o'ylayman. Azamat Sultonov, assalomu alaykum, cho'tketa va Abdovosta kashadim qilasiz. Hozir Moskvada
turaman. Bitta ham videongiz qolmaydi, hammasini ko'raman dedi. Bir paytlar qo'yib olgan ekansiz va onangizni juda ham xavotirga qo'ygan ekansiz. Aynan menda ham xuddi shu holat bo'lgan. Shu qilgan xatoim aybimmi, qanday yuvsam, yuvishni bilmay yuribman. Maslahat berib ketsangiz shuni. Oke, iltimos qildim. Endi onalarimiz biz kichkinaligimizda hammamiz xatolar qilamiz. Shuning uchun onalarni ranjisi ham yolg'on bo'ladi, chin dilda ranjiyolmaydi. Yomon ko'rsa ham yolg'onda ham yomon ko'radi. Chin dilda yomon ko'rolmaydi. O'shaning uchun men o'ylamayman ularni onalari ranjigan deb o'ylamayman, lekin agar o'zlari qalblarini xotirjam bo'lishini istasa, yelkalariga boshlarini qo'yib, qo'llarini o'pib, onajon, yoshligimda bir sho'x yigit bo'lganman, bezor yigit bo'lganman, bir yaramas bo'lib bir bola bo'lganman. Meni kechiring, meni duo qiling. Onalar zotan xafa bo'lmaganlar, mayli ko'ngillari uchun yana bir marta men bolam sendan hech nima yo'q deb qo'yadi albatta. Hamidulla Mahkamov. Assalomu alaykum Abdukarim aka, siz jannatni qanday tasavvur qilasiz? Javob uchun oldindan rahmat. Men tasavvur qila olmaydi inson jannatni. Na, lekin men ozgina ijodkor do'stlar ko'p bo'lgani uchun, ya'ni oddiy fikrlovchi odamlardan ko'ra biroz fantaziyasi, tasavvurlari boy do'stlarimiz ko'p bo'lgani uchun ularda hamma tasavvurlarni aytib o'tirishim shart emas, lekin jannatni ta'riflari bor. Bizgacha yetib kelgan. O'sha yerda ta'riflanganichalik tasavvur qilamiz. Undan ortiq emas. Registon TV kanalida jannat vasfi degan 20 ga yaqin ko'rsatuv bor. Har bittasida jannat vasf qilingan. U qanday bo'ladi? Tasvirlangan. O'sha yerda tasvirlanganchalik uni tasavvurlarimizga qanday singan bo'lsa, o'shanday men bizni tomosha qilib turgan do'stlarimizga ham taklif qilardim jannat vasfi ko'rsatuvini. U qadar ekanki, jannatga eng oxirida sudralib, amal taqal qilib kirib olgan odamga beriladigan jannatdagi hudud. Adashmayotgan bo'lsam, hozirgi butun yer sharini 10 barobarcha. Bugun biz 6 sotli yer olmasak xafa yuribmiz. Ko'pchilik duosi o'tadi deyishadi-yu, o'rtoqlar duo qilaylik, kim o'zi sudralib kiruvchilar bo'laylik. İnşallah biz birinciler de İnşallah. Eldarbek İbrahimov. Assalomu alaykum. Omad tilaganlar kanaliga rahmat kattakon. Abdukarim aka, Shuhrat Qayumov bilan aloqalari yaxshi edi adashmasam. U odamdan nimalarni o'rganganlar? Oldindan rahmat. Salom deb tilab to'ladan. To'ladan. Shuhrat aka Qayumov umrlarini oxirgi yillarida ko'p ishlarni birga amalga oshirdik va har suhbatimizda menda ko'rgan kamchiliklarni to'g'rilashga urindilar. Bu bir suhandon olarak, masalan, birinchi nima qilganimizda, birinchi ko'rishganimizda, endi bu ijodiy uchrashuv, hayotda ko'p ko'rishganmiz, ijodiy uchrashuvda birinchi o'sha hamkorlikda boshlaganimizda Oyiz Qorniydi O'kinma degan bir kitobini o'qishdan boshladik va kitobni o'sha birinchi sahifalarini o'qiyotganda men sizga o'zim tushungan, shu paytgacha anglab yetgan bir nechta sirni beraman deb u yerda o'sha bir sahifani o'qish davomida 2-3 marta o'zlari o'qiganlar, 2-3 marta menga o'qitganlar va o'sha yerda ozgina bir tajriba almashish, men bilmaganlarimni o'rgatish bilan nima bo'lganlar. Bu narsa o qadar nima bo'ldiki, undan keyin Registon kanalida suhandonlik darslari bo'ldi. O qadar foydali bo'ldiki, nafaqat menga, butun Registon kanalidagi jamoaga, bu atay shuning uchun chaqirilgandi. Bu bir YouTube kanal bo'lsa ham, bir televideniya olarak faoliyat yurityapti. Bu yerga chiqib gapirayotganlar to'g'ri gapirish kerak, ravon gapirish kerak. O'shaning uchun bir necha marta keldilar va bir necha marta haftalar davomida ijodiy hamkorlik bo'ldi va bu hamkorlarning hammasi meni hayotimda katta-katta pullarga ham sotib olmaydigan, uzoq yillarda ham erishish qiyin bo'lgan. Nega? Hech bir ma'lumot yo'qda.
sizda bir narsa haqida hech ma'lumot bo'lmagandan keyin uni siz qanday qilib qidirasiz? Qidirish uchun bir ma'lumot bo'lishi kerak. Shuhrataga shunday narsalarni aytdiki, masalan menga unda o'rgatdi desagan bo'ladi. Menda hech u haqida fikr yo'q edi. Keyin u haqida fikr paydo bo'ldi, keyin men u narsalarni rivojlantirishga bir shaklda urindim va bir qadar u narsalarni rivojlantira oldim deb o'ylayman. O'shaning uchun juda ham Alloh joylarini jannatda qilsin, Alloh rahmatiga olsin. Juda ham yaxshi insonlar. Men Shuhratdagi haqida hali bir salbiy fikr aytgan odamni eshitmaganman. Alloh ularni ikki dunyoda shanini o'zi asrab qilsin. Bu dunyoda ham, u dunyoda ham, u dunyoda yuzlarini yorug' qilsin. Husniddin Muhammadiyev savol menga ekan. Va nihoyat sizga ham savol bor. Savolni eshitdingiz siz. Men sizga naq ko'ndirdim. Suhbatgami? Shu savol beribdilar. Men Xurshidbek aloqaga chiqdilar. Eshitdim. Shuni aytib qo'yay. Ustadinga qanaqa ko'ndirdi savol qaray zo'rligi. Qanaqa ko'ndirdi o'sh. 7000 dollar pul berdim. 6 yil ta'minot qilaman dedim. Dishim kutingdinglar. Endi mayli qiziqishadi lekin o'sha hurmatga qaysidir ma'noda bab qilishibdi qanaqa ko'ndirdi. Juda ko'pchilik shu pul bilan hal qiladi deb o'ylashadi. Mani emas. Umuman ko'pchilikni pul berasiz, pulga gaplashgansiz, mashina narsalarda. O'rtalar biz olmaymiz ham, bermaymiz ham. Anvar To'rayev, assalomu alaykum, Abdukarim Mirzayev va Cho'tka TV. Men sizlarni ikkalangizni ham kuzatib boraman. Savolim, Abdukarim aka, haj safariga borganmisiz? Bormagan bo'lsangiz, qachon borish niyatingiz bor? Amdo'stiki, iltimos sizga Sherali Jo'rayev bilan intervyu qiling. Hozir Turkiyadamiz, xudo xolisi borsa harakat qilib ko'ramiz. Alloh nasib qilgan. Alloh bizga shuni nasib qilsa, o'zini uyiga borishni turklar aytadiki, qora savdom deydi. Har bir musulmonni Ka'ba aslida bir qora savdosi. Ya'ni ishqi tushgan bir joy. Alloh nasib qilsa inshaalloh. Jahongil Travel. Assalomu alaykum, Abdukarim aka, sizda vijdon azobi bo'lganmi? Xatolaringiz uchun vijdoningiz qiynalganmi? Vaziyatdan qanday chiqib ketgansiz? Vijdon azobi bo'lgan, albatta har bir insonda bo'ladi. Vijdon bo'lgandan keyin u azoblanadi. Vijdon bo'lmasa azoblanmaydi. Javobingiz shu. Bo'lsa bo'lgandan keyin azoblanadi. Nazar va dildora. Abdukarim aka, o'zingizga yoqmaydigan, yoqadigan xarakteringiz. Men o'zimni biroz jahldor odam deb bilaman. Bu o'zimga unchalik yoqmaydi. Men jahldorman deb, men har doim jahlimni tashqariga chiqarmayman. Ichimda bo'lsa ham jahlim chiqadi. Va men buni biroz menga ziyon beradi deb o'ylayman. Xalaqit qiladi deb o'ylayman o'zim. Fozilov Mirazam savol beribdilar. Har safar hikoya rivoyat etayotganlaringizda siz ko'zingizga juda ham qattiq e'tibor bilan qarar ekanlar. G'am, alam, tashvish, dard, hasrat borligini bilar ekanlar. Sir bo'lmasa shu narsalarni ocha olasizmi debdilar. Insonlarning ichida huzunni borligi bu fojia emas. Insonlarda ichida huzunni yo'qligi bu fojia. Agar ular nimani aytishimdi va qanday aytishimdi istayaptilar, men uni bilmayman. Men hatto ichimdagi huzunni otini ham bilmayman. Sababini ham bilmasligim mumkin. Lekin bir inson olarak har kimni chekayotgan istiroblari bordir va bu istiroblarning eng kattasi butun odam bolasini, inson o'g'lini jannatdan quvilganligi va o'shaqa kirguncha yana qaytib hammamizda istirob bo'lishi shart. Unday bo'lmasa qiyin. Bom o'zi shu dard, alam, shuncha ichsiz ham yo'q bo'lmagandek tuyular ekan ularga sir bo'lmasa eting debdilar. Bom bir dard. Ana eshitayotganlari hikoyani dardi bo'ladi o'sha payt. Sizniki emas. Men o'sha aytayotgan narsamni his qilganim uchun bir istirob chekib aytsam kerak-da. Ijro qilinayotgandagi dard abdikarmagan ekan, lekin ichidagi voqea ularniki emas. Albatta. Tushunarli. Hozirgi Abdukarim Mirzayev 18 yoshli Abdukarim Mirzayev ko'rganda nima deb nasihat qilgan bo'lardi? Bir tarsak urardi yaxshilab. 18 yoshli yigit. Ha, qattiq urardi. Hozirgi Abdukarim 11 yildan keyinchi. Ha, uni o'shanday tabassum.
Nafisa Tursunqulova. Assalomu alaykum Abdukarim aka. Taqdir inson qo'li bilan yoziladimi yoki u bitilganmi? Sizning fikringiz. Qalamlar yozishdan to'xtagan deyiladi, taqdirlar bitilgan deyiladi. Faqat biz buni biroz noto'g'ri tushunamiz. Noto'g'ri tushunganimiz uchun ham bir xil paytlar odamlar ichida isyonga moyillik ko'riladi fikrlarida. Masalan deylik Umar Xayyomning g'azalini misol keltirishadi. Azalda loyimni qorganda Xudo bilardi filmdan ne bo'lar paydo. Hukmidan tashqari emas gunohim, xush nechun mahsharda beradi jazo deb. Men birinchidan mana shu she'rni Umar Xayyom yozganiga ishonmayman. Bu birinchisi. Lekin she'rni o'ziga keladigan bo'lsak va boyagi savolga javob beradigan bo'lsak, masalan siz matematika domlasiz. Sinfda 30 o'quvchingiz bor. Siz ularga ta'lim tarbiya bergansiz. Matematikani o'rgatgansiz. Qaysi necha baho olishni bilasizmi? O'qitgan bo'lsam bilaman. Albatta, siz ularni o'qitgansiz. Alloh bizni yaratib qo'ygan, bizni nima qilishimizni qanday bilmasligimiz mumkin? Alloh qiyomat kunigacha nimalar bo'lishini va qanday bo'lishini hammasini o'zini buyukligi ilmi bilan. Uni Allohning buyukligi ilmi bu hamma narsani hokimligi huquqi bilan. Siz bolangizni bir muammo bo'lsa, u muammoga qarshi qanday turishini bilsangiz. Alloh bizni yo'qdan bor qilib qo'ygan va qiyomatgacha har bitta jon qanday harakat qilishini qanday bilmasligim. Bu boshqa masala. Endi bizni o'zimizni hayotimizni o'zimizni o'zgartirishimiz. Bu albatta bizni qo'limizdagi duolarimiz bilan, istaklarimiz bilan, orzularimiz bilan, tanlovlarimiz bilan o'zgartiramiz hayotimizni. Biz yaxshi edik-ku, lekin yomon narsalar tanlashga majbur bo'lmaymiz. Biz yaxshi narsalarni istardik-ku, negadir yomon narsalarni qilib qo'ydik, bo'lmaydi. Inson nimani istasa, uni tanlaydi. Nimaga xohishi bo'lsa, uni qiladi. Nodira Abdulxoliqova. Assalomu alaykum Abdukarim aka. Nafs meni balodir, ne kuylarga solodir. Bu dunyoda bundan-da nafs balosidan-da kuchliroq dahshatli qo'rquv bormi? Javobingiz uchun oldindan rahmat. Salomat bo'linglar. Nafs bizga butun hayotimiz davomida istaganini qildiradi. Uni istaydi, buni istaydi, majbur qiladi bir narsalarga bizni va qiyomatda chiqib bizni yana yomon. Bu dedi, men nima desam qilar edim. Shuni deb dedi, shu qilib bermaganda edi dedi. Men bugun do'zaxda yonmasdim. Butun umr bizni itday xor qiladi bu hayotda, u yoqqa borib bizdan arz qiladi. Bundan ortiq qo'rquv yo'q. Bizni eng katta dushmanimiz. Xo'jarova savol beribdi. Assalomu alaykum. Har bir inson kimgadir ishonishi kerak. Yaqin deb bilgan insoniga hamma sirlarni aytish kerak. Shu paytga qadar har bir qilgan xato va yutuqlarini aytganda, o'sha inson yuziga solsa-chi, hattoki u turmush o'rtog'i bo'lsa ham. Odamzodga insonda agar xushi joyida bo'lsa, sirini aytmasi kerak. Dardini ham aytmasi kerak. Dardlar va sirlar aytiladigan, meni bilganim, to'g'ri deb bilganim, ya'ni yagona joy joy namozi ustidir. Demak, ayoliga ham yoki eriga ham kerak emas. Endi boyagi davomiga rozi bo'lsa, yuziga solishiga, eslatib qo'yishiga aytaversin istagancha. Lekin javob qaytmaydigan, qaytsa yaxshilik bo'lib qaytadigan yagona joy joy namozi. Online. Assalomu alaykum, hurmatli Abdukarim aka va chatga to'g'ri savol shunday iboratki, hozirgi kundagi o'zbek yigitlarida ko'proq qaysi sifat yetishmayapti? Sizning javobingiz uchun oldindan rahmat. Chatga to'g'iga omad. Mana shunday insonlarni ko'proq taklif qilsangiz, biz sizlardan minnatdor bo'lardik. Endi 5 xil barobar emas. Ayrimlarda albatta kamchiliklar uchraydi. Buni qayerdan bilamiz? Yana o'sha odamlarda murojaatlaridan boshqasidan biroz g'urur. Biroz hamiyat, or, yetishmayotganlarim bor. Va bir erkak uchun,
hozir sanaganlarimni bo'lmasligi o'lim bilan barobardir. Ming afsuski bundaylar ham bor jamiyatimizda. Shohista Sheraliyeva. Ayollar salom alaykum so'y. Ayollar qanchalik erkaklarga yaqinlashsa, erkaklar o'zlaridan itarishadi. Ayollar erkaklardan uzoqlashsa, ular intilishadi. Bu holatga fikringiz qanday? Teskari magnitga o'xshaydi. Uzilib ketmaydi, yopishib ketmaydi. Magnit teskari qilib bir-biriga yaqinlashsiz, bir-birini itaradi. Ma'lum bir hudud bor. O'sha hududni bilib yashash bu yaxshidir. Aslida qanday bo'lish kerak, shundaymi? Albatta shunday bo'lish kerak. Mana nimani belgisi bor? Nikohni belgisi. Ikkita uzukni bir-biriga kirgan. Tasavvur qilyapsizmi? Ikkita uzukni bir-biriga kirgan. U yerda nechta hudud bor? 3ta hudud bor. Bitta uzukni hududi, ikkinchi uzukni hududi va ikkalasi kirgandan keyin o'rtadagi bir hudud bor. Ana shu hududdagina ular birlashadi. Lekin ikkalasi ham bir shaxs o'laroq alohida qolaveradi. Lekin yillar o'tgan sari balki bitta uzuk bo'lib qolishi ham mumkin Alloh bilan. Ya'ni u qadar bir-biriga yaqin bo'lib ketadi, u qadar bir-biri bilan nima bo'lib ketadiki, endi bu bir ne'mat aslida. Demak, siz ko'rayotganingiz Zanabot ta'kidlab o'tamiz, Chotki TV kanali biz olayotgan mavzu bu Turkiya davlati, lekin homiyimiz asl baraka osh tuzlari. Xarid qilasiz va siz xarid qilgan manzilga buni foydasidan 20% siz yashayotgan manzilga xayriya etiladi. Suhbatdoshimiz bugun Turkiyada istiqomat qilib o'qiyotgan suhbatdoshimiz Abdukarim Mirzayev. Men har doim suhbatdoshga beradigan savollarimni berdim. Qolaversa tomoshabinlar tomonidan yo'naltirilgan savollarni ham berdik. Endi beradigan savolim 3 dona. Bugungi intervyu mobaynida sizga berilgan savollardan eng maqbul kelgan. Mendan bu paytgacha onam haqida ham, otam haqida ham ko'p so'rashgan. Ma'lumot olaroq. Lekin bugun o'ylayman intervyuda men bir qadar bo'lsa ham ularni tanitishga urindim. Shuning uchun o'sha savol maqbul deb bilaman. Xo'p. Sizga maqbul kelmagan savol. Hammasi ma'qul keldi. Kim ko'ngillar? Men ma'qul kelmasa javob bermasdim. Nimaga aynan mana shu kanalga intervyu berishga ko'ndi sabab? Men o'zi juda yopiq odam emasman. Samimiy va to'g'ri so'ralgan har qanday savollarga javob berishdan qochmayman ham, qo'rqmayman ham. Xurshidjon aloqaga chiqqanda men bir nechta ko'rsatuvlarda bir boshdan oxirgacha desam yolg'on gapirgan bo'laman, ko'ziga turdim va qandaydir bir samimiyat ko'rdim, ya'ni u yerda sizni Chotki deb nom qo'yilganini o'zida bir samimiyat ko'rdim, samimiy bir bo'lmasa boshqa bir nom qo'yish mumkin edi o'ylab, lekin goh-gohida bunday intervyularda foydasi bor deb bilaman. Nima uchun? Gohida odamlar sizni o'rningizda fikrlashni boshlashadi. Toki siz o'zingiz fikrlaringizni aytmaguncha. O'shaning uchun goh-gohida o'zingizni pozitsiyalaringizni deylik, nuqtai nazarlaringizni aytib turishingiz kerak. Unga sabab bunaqa intervyular bo'lgan yaxshiroqdir. O'shaning uchun men Chotki TV'ga Chotki ishlarida omad tilayman. O'ziga xos auditoriyasi bor deb o'ylayman va qilayotgan ishlarini bundan-da mukammalroq va yuqoriroq darajada qilishlariga tilakdoshman. Chunki bu ishlarda orqaga ketish bo'lmaydi deb o'ylayman. Orqaga ketish qo'lni ko'tarish bilan tengdir. Ya'ni bo'ldi, men epla olmadim bu ishni, yo'q, yergacha yetib keldim deydi va voz kechadi. Hozir yigitlar bilan mana ko'rishdik, tanishdik. Olov yigitlar inshaalloh ishlari ham olov bo'ladi va xalqimizni ma'naviyatiga hayotlarini bir qadar bo'lsin olov deyapman, yorug'lik olib kirishga sababchi bo'lishadi. Sizga ham rahmat. O'zingiz va bizni tomosha qilib turgan muxlislarga tilak va niyatlaringiz. Bizni Alloh hammamizni qiyomat kuni mag'firat qilsin. Ota-onamizni bizni mag'firat qilsin. Dinida sodiq qilsin. Hamd aytuvchilardan qilsin. Shu
şükür kılıçlardan kız. Ve bizi yetken, iş yetkenlerimiz, tap yetkenlerimiz, sarflı yetkenlerimiz, hepsi biz gibi bir afiyet olsun. Bana yakımlı iştaha deyip Ruslardan geledi kendim bana doğrudan doğru tercüme koyduğumuzda indi. İştaha nefsi en yaman sıfatıdır. Men şu her daim birov yoqimli iştaha desa qo'rqib ketaman. Şu farishta omin deyorsa, nafsimda iştaha nimasi hakalaga otib, Alloh bizni bu iştahalarimizni dunyodagi her narsaga ko'ra, dunyo moliga ko'ra, ya'ni insoniyatni yig'latayotgan narsa. Kim yig'layotgan bo'lsa, bu dunyo uchun yig'layapti-da. Juda kamdan-kam odamlar bu dunyo uchun yig'laydi-da. Bu dunyo uchun bizi yığlatıyorken, o şey iştahalarımızı, tiyo alışımızı Allah hamamızı nasip kılsın. Hamamızı kıyamatta, yüzleri yoruk, boyları sonra için zancırlar takılmagan, saçlarından sudurulmagan, yüzleri yoruk, hatırcam, kullardan kılsın. Katı rahmat. Bu çötki tabakken abi, yakkama yakka loyihasida suhbatdoshimiz Abdukarim Mirzayev Abdulvasit bilan qilgan suhbatiga sabr qilib tomosha qilganingiz uchun katta rahmat. Kelasi safar yana assalomu alaykum deb didor ko'rishlik hammamizga nasib etsin. Sog' va salomat bo'linglar. Ro'zadorlarni barchalariga sabr toqat tilaymiz. Sog' bo'linglar.